Assalomu alaykum. Tarixiy savol ko'rsatuvi yana efirda. Assalomu alaykum. Siz bilan biz o'tmishga yo'nalgan yo'lning boshida didorlashib turibmiz. Xalqni haqqoniy tarixdan uzoqroq tutsang, ularni boshqarish osonlashadi degan gap bor. O'tmish bu kabi jarayonlarga ko'p bor guvoh bo'ldi. Aksar siyosiy mafkuralar poydevorini shundan tikladi. Muddao esa mana shu o'zanni buzish xalqni haqqoniy tarixga yaqinlashtirishdir. Har qanday kelajak o'tmishdan quvvat oladi. Har qanday millat o'tmishga sayiladi. O'tmish haqqoniylikdan qancha yiroq bo'lsa, kelajak ham shuncha mavhumlashadi. To'g'ri aytasiz, bugungi ko'rsatuvimiz ham mana shu muddaolar ilinjida qo'yilgan qadamlarimizdan biridir. Bugungi mavzuimiz esa Qo'qon xonligining so'nggi davrlari haqida bo'ladi. Mehmonlarimizni studiyamizga taklif etganmiz. Avvalo mutaxassislarimizni teletomoshabinlarimizga tanishtirib o'tsak. Marhamat. Ravshanjon Abdullayev, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti kichik ilmiy xodimi. Sherari Qo'ldoshov, Tarix fanlari nomzodi, dotsent. Sherzodxon Mahmudov, Tarix fanlari nomzodi, dotsent. Jumaniyoz Sangirov, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti kichik ilmiy xodimi. Yana bir bor barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Ko'rsatuvimizda aynan bugungi mavzuimizni o'tgan galgi suhbatlarimizda ham davom ettirganmiz. Mavzuimiz esa aynan Muhammad Alixon siyosati davridan keyingi bosqichga kelib to'xtaganida, ya'ni Sherali xonning siyosat maydoniga kirib kelish haqidagi suhbatimizni boshlaymiz. Marhamat, Sherali xon aka. Muhammad Alixon hokimiyatda tugagandan so'ng, umuman 1842-yilda Buxoro amiri Amir Nasrullohxon tomonidan Qo'qon xonligi bosib olingandan keyin bu yerda Buxoro amirligining hukmronligi boshlandi. Ya'ni hukmronligi aynan bu yerga o'zini Amir Nasrullohxon noibi sifatida Ibrohim Dotxoh ismli shaxsni noib sifatida tayinlab va o'zi Buxoroga qaytib ketdi. Mana shu vaqt orasida bir muddat Qo'qon xonligi Buxoro amirligining tasarrufiga kirdi va aynan mana shu davrda, demak, Qo'qon xonligida minglar sulolasining vakillaridan o'zi kimlar qolgan edi degan savol tug'ilishi tabiiy, chunki Amir Nasrullohxon tomonidan hukmron sulolaning vakillari hammasi bu Qo'qon Buxoro voqealarida qatl qilingan edi. Ya'ni Muhammad Alixon, Sulton Mahmudxon va Muhammad Alixonning o'g'li qatl qilingandan so'ng, deyarli bu minglar sulolasining vakillari Qo'qon shahrida qolmagan edi. Va aynan mana shu davrni o'zida Qo'qonda hukmron sulolani yana qayta tiklash maqsadida minglar sulolasining vakillarini izlab topishga qaratilgan intilishlar bo'ldi va bunda Sherali xonni shu taxtga olib kelish jarayoni yuzaga keldi. Bu Sherali xonni taxtga olib kelish jarayoni qanday bo'ldi? Sherali xonni o'zi shundoq taxtga kelib qolmadi. Albatta bu davrda shu hukmron sulolani u minglar ni tarafdorlari bo'lgan yirik harbiy sarkardalar, davlat mulozimlari bu davrda Norbuta xonning o'g'li bo'lgan Hojibekni o'g'li, ya'ni Norbuta xonning nabirasi Sherali xon bu davrda Talasda yashar edi. Ya'ni Hojibek Talasga qochib ketib, u yerda Sherali xon o'sha yerga borib qolgan edi va Sherali xonda minglar sulolasidan bo'lgan Muhammad Nazarbek hokimiyatga olib kelishga intildi. Ko'pgina bunga qadar bo'lgan tarixiy asarlarda, adabiyotlarda qirg'izlardan bo'lgan Yusuf Bey ko'proq harakat qilgan degan ma'lumotlar ustun turadi, lekin keyingi vaqtda biz o'rganganimizda Anjumanu Tavorix asarida yozilishicha minglardan bo'lgan Muhammad Nazarbek, ya'ni Irisqulibiyni o'g'li aynan yetakchilik qilganligini ko'rish mumkin va mana shu yetakchilikda Sherali xon Qo'qon taxtiga keltirilgan. Sherali xonni siyosati umuman shu davrga kelib uchburchak hosil bo'lgandi. Qo'qon, Xiva, Buxoro uchburchakligi, aynan shu uchburchakda Sherali xonning siyosati qanday bo'lgan?
Sheral Xon hokimiyat tepasiga kelganidan so'ng, ya'ni Qo'qon hokimiyatini egallash jarayoni ham murakkab tarzda amalga oshdi. Mana yuqorida ustozimiz tovushangacha chiqib, kelgungacha bo'lgan davr haqida aytib o'tdi. Hokimiyatga, ya'ni Qo'qon hokimiyatini egallashga harakat boshlagan vaqtda Qo'qonda Ibrohim Dodxo hukmron edi. U Buxoro noibi edi. Qo'qon hukmron doiralari o'sha vaqtdagi Qo'qondagi yuqori tabaqa vakillari ham Ibrohim Dodxoh siyosatidan norozi bo'lganligi uchun xufiyona tarzda Sherali Xonni qo'llab-quvvatlay boshladi va Sherali Xon dastlab hech qanday qarshiliklarsiz bu Qo'qonga kirib keldi. Qo'qonga kirib kelgandan so'ng Ibrohim Dodxoh endi albatta hech qanday qarshiliksiz Qo'qonga dabdurustdan bo'lgan voqeadan voqif bo'lgandan so'ng Qo'qonga Sherali Xonni kelayotganligini, katta qo'shinga ega ekanligini, egalligidan xabardor bo'lgan xabar topganidan so'ng chekinishga majbur bo'ladi. Bu davr mana shu holat haqida ma'lumot beruvchi manbalarga yuzlanadigan bo'lsak, misol uchun Xudoyorxon Zodaning Anjumatta at-Tavorih asarida aytiladiki, Ibrohim Dodxoh to'g'ridan to'g'ri Xo'jandga chekinadi. Chunki bu vaqtda Xo'jand qalasi Buxorodagi mang'itlarning, ya'ni Buxoro mang'itlarining mustahkam tayanchi bo'lgan. Men o'tgan galgi ko'rsatuvda ham aytib o'tdik, aynan Xo'janddan turib Qo'qonni egallashga harakat qilinganligi, Xo'jandni tayanch sifatida belgilaganligi. Ibrohim Dodxoh ham shundan keyin, ya'ni Sherali Xonni kelayotganligidan voqif bo'lgandan so'ng Xo'jandga keladi, Xo'jand va Nov qalalaridan qo'shin to'playdi. Sherali Xonga qarshi kurash olib borish uchun qo'shin to'playdi. Va shundan so'ng Qo'qonga qarab harakat qiladi. Sherali Xon esa Qo'qonga kelib o'rnashganidan so'ng Ibrohim Dodxohning holidan voqif bo'lib, Ibrohim Dodxohga qarshi qo'shin yuboradi. Va shu yerda ustamon siyosat amalga oshiradi-da, dastlabki kichik harbiy bo'linmani unga qarshi yuboradi. Tojir Xo'jandiy asarida yozilishicha 4000 kishilik Sherali Xonning qo'shini to'satdan kelayotgan, ya'ni Qo'qonga harakat qilib Sherali Xonga qarshi jangga kiraman deb kelayotgan Ibrohim Dodxoh qo'shiniga hujum qildi deydi. Natijada Ibrohim Dodxoh qo'shinida sarosima paydo bo'ldi va natijada Ibrohim Dodxoh endi chekinishga majbur bo'ldi Buxoroga degan ma'lumot keltiriladi. Endi Sherali Xonni hokimiyatni egallash jarayonida qolgan xonliklarning egallab bo'lgandan so'ng o'zaro ta'siriga yuzlanadigan bo'lsak, albatta Amir Nasrulloh bunga shunchaki qaramagan. O'zini noibi Qo'qondan ajralib qolyapti. Ya'ni o'sha Qo'qonni oldin o'zini tasarruf, ya'ni Buxoro amirligiga qo'shib olgan bo'lsa, endi bu jarayonlar natijasi undan ajralib qolyapti. Ibrohim Dodxoh ham qochib kelyapti. Endi Amir Nasrulloh qayta egallash uchun kuch to'plashga harakat qiladi. Yana bir jihat, qo'shni xonlik bu davrda Markaziy Osiyoda siyosiy nufuzga ega bo'lgan yana qo'shni xonlik Xiva xonligi albatta Sherali Xonning hokimiyat tepasiga kelishiga ijobiy qaraganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni oldindan davom etib kelayotgan qo'shnichilik munosabatlari o'z navbatida albatta ta'sir ko'rsatgan. Mana bunga hali keyingi holatlarga to'xtalganimizda ham to'xtalib o'tamiz. Misol uchun Amir Nasrullohning keyin Ibrohim Dodxoh kelgandan so'ng qayta Qo'qonga qilgan yurishi jarayonidagi Xivaning ishtiroki. Buni yuqoridagi aytilgan fikrni yorqin isbotlaydi. Ya'ni Xiva Qo'qon taraf bo'lgan. Albatta. Albatta. Sherali Xonning siyosatda dastlabki holatini boshlashi, uni siyosiy salohiyati va irodasini qaysi ishlariga qarab bilishimiz baholashimiz mumkin hozir. Sherali Xonni haqida aynan mana O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abroxon Beruniy nomidagi Shaxsshunoslik institutida bitta qo'lyozma saqlanadi. Bu qo'lyozma Shohnoma devoni Andalib deb nomlanadi. Andalib bulbul nomini ma'nosini bildiradi. Aynan mana shu Sherali Xon davriga oid manba, u she'riy tarzda yozilgan bu manba 2016-15 yilda buni nashr etilgan. O'sha manbada Sherali Xon hokimiyatga kelishi haqida batafsil she'riy tarzda yozilgan. Qosid deydi. Qosid Nasrullohxonga borib, Ibrohim Dodxoh mag'lubiyatga uchradi degandan keyin g'azablangan Nasrullohxon yana qayta qo'shin bilan Qo'qonga keladi. Bu davrda Sherali Xon o'zi hokimiyat tepasiga kelib, hokimiyatni egallab, Qo'qon shahrini qala bilan, devor bilan o'rab chiqishga buyruq beradi.
Şu paytgacha unda oldingi hukmdorlar tomonidan ham shahar qalasi devori o'ralgan edi, lekin shahar kengayib ketganligi uchun to'liq holatda o'ralmagan edi, devor hosil qilinmagan. Sherlixon birinchi navbatda aynan Qo'qon poytaxtni qala bilan o'ratadi. Oqibatda uning yana bir kuchiga kuch qo'shiladi, chunki Nasluxon katta qo'shin bilan kelgan taqdirda ham devordan o'tib keta olmaydi. İki marta elchi yuboradi. U jang jarayonida o'sha Andalusda yozadi, 400 dan ortiq odam o'sha yerda birinchi jangda mag'lubiyatga uchraydi Nasluxon deydi. Va ikkinchi marta urushganda ham bu narsa yuzaga keladi. Bu paytda urgan Xivada Buxoro tomon qo'shin yurgan edi. Aynan Sherlixonning taxtga chiqishini eshitgandan so'ng va Nasluxon majbur bo'ladi qaytib ketishga. Orada sulh tuzish uchun o'sha qo'lyozmada ham beriladi. Mashhur Shayxul Islomni jo'natadi. Buxoro Shayxul Islomini Sherlixonning huzuriga jo'natadi. Birinchi Shayxul Islom o'zining ikkita xalifasini jo'natib, men elchi sifatida kelyapman degan ma'noda jo'natgandan keyin uni kutib olishadi, bizga deydi xalifa emas, o'zing kel deydi. Elchini o'zi kelsin deydi. Va o'zi kelayotgan paytida Qo'qondagi toliblar, madrasa toliblari chiqib olib, Shayxul Islomni nimaga suhbatga tortadi. Nima uchun deydi, siz musulmon davlati bo'lib turib deydi, Qo'qondagi shuncha musulmonlarni qirdingiz degan savolga tutish boshlaydi. Oqibatda o'sha Qo'qon sarkardalari yo'l beringlar, buni tinch qo'yinglar va bu Sherlixonni huzuriga, ya'ni xonni huzuriga olib ketyapmiz deb olib ketadi. Mana shu jarayonlarda ham qo'lyozmada juda yaxshi beriladi va Sherlixon aytadiki, biz sulh tuzishga tayyormiz, agar urush kerak bo'lsa, urushga ham tayyormiz deydi. Faqatgina xonlikdan chiqib ketsin, chiqib ketinglar deydi. Va oqibatda Nasluxon Buxoro hududiga o'tgan Xiva qo'shinlarini eshitgandan so'ng majbur bo'ladi qaytib ketishga. Sherlixon bu davrda juda qat'iyatli inson ekanligini aynan shu qo'lyozmadan bilish mumkin. Chunki ikki martadan ortiq elchi jo'natadi-da, lekin Sherlixon gapida turib oladi, chiqib ketinglar deydi. Urush bo'lsa urush, yoki bo'lmasa sulh bo'lsa sulh deydi. Va bu narsa ham o'sha Sherlixonni taxt tepasiga chiqishga ham juda katta yordam beradi. Ro'shanjonda qo'shimcha bor, marhamat. Mana Sherlixon hokimiyat tepasiga kelishini izohlab berishdi ustozlarimiz. Mana shu jarayonga bir ozgina bir to'xtaladigan bo'lsak, Sherlixon qanday jarayonda Qo'qonda hokimiyatni qo'lga oldi? Bundan avvalgi ko'rsatuvlarda aytdikki, Sherlixon hokimiyatga kelgan paytda Qo'qonda bir necha xonlar davrida yig'ilgan davlat xazinasi buxoroliklar tomonidan talon-toroj qildirilgan. Sherlixon hokimiyatga Qo'qonga kelgan paytda uni qo'lida u darajada katta boylik bo'lmadi. Davlatni mudofaa qilishi uchun bo'ladigan bosqinni oldini olish uchun albatta katta miqdordagi mablag' kerak edi. Bunday jarayonlarda Qo'qonda Sherlixon davrida miltiq puli degan soliq joriy etiladi dedi va bu soliq xalq tomonidan hech qanday qarshiliklarsiz to'langanligini ko'rishimiz mumkin. Ana endi Sherlixonning oldida yana bitta muammo bor ediki, Sherlixon endi faqatgina Qo'qon vodiyini egalladi. Nasrulloh tomonidan Qo'qon xonligi bosib olingan paytda Farg'ona vodiysidan tashqari vodiyning shimolida joylashgan Toshkent va Dashti Qipchoq hududlari ham Buxoroga o'tib ketgandi. Endi Sherlixonning oldida turgan vazifa vodiyni egallagach bu Toshkent va Dashti Qipchoq hududlarini ham qaytarib olish kerak edi. Bu jarayonlarda esa Sherlixonning oldida unga ko'makdosh bo'lgan katta o'g'li Abdurahmonbek, o'sha Salimsoqbek deb ataladigan bo'lsa, Salimsoqbekni jonbozlik ko'rsatganligini ko'rishimiz mumkin. Salimsoqbekni qo'liga katta bir qo'shinni bergan holatda Toshkent va Dashti Qipchoq hududlarini buxoroliklardan qaytarib olishni mana shu o'g'liga topshirganligini ko'rarkanmiz. Demak, mana shu Sherlixon hukmronligi davrida uni olib borgan siyosati tufayli Qo'qon xonligining avvalgi hududi yana qaytadan minglarni qo'liga o'tganligini ko'ramiz. Marhamat, Jumaniyozda ham qo'shimcha bor ekan. Sherzodxon aka. Sherlixonning amalga oshirgan ustamon siyosati yana bir jihatda ham namoyon bo'ladi. Bu haqda mana bugungi kunda Abrayxon Beruniy nomidagi Sharshunoslik instituti qo'lyozmalar fondida Muhammad Fozilbekning Mukammal tarix Farg'ona asari saqlanadi. Ushbu asarda va bundan tashqari Mirzo Olim Mushrifning Ansobul Salotun va Tavoruhul Havoqun asarida asar mualliflari ham o'shanga alohida urg'u berib yozishadiki, Amir Nasrulloh Qo'qonni qamal qilib turgan vaqtda deydi, aholi juda ham oldingi talonlar natijasida og'ir ahvolga tushib qolgandi, mol mulkidan juda ham xavotir olib qolgandi deydi.
Şunda Şerali Xon bir fikrini hamman ortasida aytdiki deydi, biz haq uchun kurashayapmiz. Vatan uchun kurashayapmiz va o'z navbatida kimda moli mana shu yo'lda talon bo'lsa, davlat uni o'z zimmasiga oladi degan fikrni aytdi deydi. Bu esa deydi barcha aholining Sherali Xonni qo'llab-quvvatlashiga, oxirigacha, ya'ni jang jarayonida uni ketidan borishiga, ortidan qo'llab-quvvatlab borishiga sababchi bo'ldi deydi. Mana shu jarayonni yana bir holat ham namoyon qiladiki, mana yuqorida ustozimiz ham aytib o'tdi. Kelgan elchilar, elchilar ham xalq bilan bo'lganda xalqning boyagiday shashtini ko'rib haqiqatdan ham endi xalq osonlikcha Qo'qonni bermasligini Amir Nasrlarga yetkazganligi haqida manbalarda ma'lumot keltiriladi. Bu ham Sherali Xonning ustamon siyosatchi ekanligini ko'rsatadi. Yoki yana bir jihat, Sherali Xon hokimiyatni egallagandan so'ng atrofdagi qalalarni egallashda ham nihoyatda ustamonlik qiladi. Ayrim qalalarni hatto jangsiz qo'lga kiritadi. Misol uchun Buxoro bilan chegarada muhim ahamiyatga ega bo'lgan Xo'jand qalasini egallash jarayoniga ham nazar tashlaydigan bo'lsak, Tojir Xo'jandiy g'arib ispoq asarda Sherali Xon bu qalani jangsiz qo'lga kirita olganligi haqidagi ma'lumotlarni keltiradi. Kam talofatlar bilan. Bu jarayon ham Sherali Xonning hokimiyat tepasiga kelganda amalga oshirgan ustamon siyosatini ko'rsatib bera oladi. Rahmat. Sherali Xonda aynan mana shu davrdagi yutuqlarini bitta jihati bor. Biz mana shunga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Men oldin nomzodlik dissertatsiyamdan ham aynan mana shu masalani bir ko'targan edim. Ya'ni Qo'qon xonlarini yuritgan siyosatida davlat boshqaruvida kengashni o'rni, ya'ni oliy kengashni o'rni haqida bir alohida bir paragraf qism sifatida yozgan edim. Va aynan mana shu minglar sulolasining vakillari kengashni qanday yuritgan? Ya'ni faqat o'zini hukmini ustun qo'yganmi yoki bo'lmasa amaldorlari bilan birgalikda kengashib o'sha masalani ko'tarilgan muammoni birgalikda yechimini topganmi degan savolga men javob topishga harakat qilganman. Aynan Sherali Xonni ham yutug'i sifatida o'zini kengashini tuzib yuqori mavqega ega bo'lgan amaldorlar bilan har bir qilayotgan ishini kengash asosida yuritganligi mamlakatni qayta tiklay olishiga imkon berdi. Ya'ni mana hozir bu yerda do'stlarimiz aytib o'tishdi, ukalarimiz Ravshanjon aytib o'tdi, miltiq puli haqida. Haqiqatda manbalarda miltiq puli bilan birgalikda ulov puli ham keladi. Ya'ni ulov puli va miltiq puli joriy qilindi degan masala ko'tariladi-da, bu soliq turini joriy qilishdi. Birinchi navbatda o'zining amaldorlari bilan kengashib va bunga qaror qilishgan. Qaror qilishgandan so'ng va bu aholi tomonidan ham to'g'ri qabul qilingan. Ya'ni bu mamlakatda o'sha Ibrohim Dotxohni o'zini hukmronligi davrida deyarli aholini norozilik kayfiyati kuchayib ketganligi uchun ham Sherali Xon tomonidan chiqarilgan bu farmonni to'g'ri qabul qilishgan. Va aytamiz, keyingi bosqichdagi mana Sherali aytib o'tgan o'sha Qo'qon shahrini qala bilan o'ralish masalasi yoki bo'lmasa shu ikkinchi marta Amir Nasrullohni harbiy harakatidagi harbiy harakatini qaytarish masalasi ham o'sha kengash tomonidan harbiy sarkardalarning fikrlari tomonidan qo'yilgan yechimlar asosida bajarilganligi uchun Sherali Xonni o'sha g'oliblik bosqichiga pog'onasiga chiqqanligini alohida ta'kidlashimiz mumkin. Endi albatta bu o'rinda o'sha dastlab harbiy harakatlarni o'zida qo'shinni ikki qismga bo'lib turib boshqarganligi ham albatta bu faqatgina bu Sherali Xonni o'zidan chiqmagan. Chunki Sherali Xonni bitta jihatiga e'tibor qaratishimiz kerak. Sherali Xon yaxshi siyosat yurita oldi. Lekin bu yaxshi siyosatini orqasida o'sha bir qancha yetuk sarkardalarni ularni tajribasi ham sabab bo'ldi. Chunki Sherali Xon bunga qadar bo'lgan Qo'qon minglar sulolasining vakillari Qo'qon xonlarini yoki shahzodalarini tajribasidek tajriba orttirmagan.
Çünkü mesela biz aytishimiz mümkün. Umarxon Marg'ilonda hokim bo'lib, keyin hokimiyatga chiqdi. Muhammad Alixon yoki bo'lmasa Muhammad Alixonning ukasi Sulton Mahmudxon Toshkentda hokim bo'lib, u tajriba orttirib, keyin hokimiyatga chiqqanligi bizga ayon. Yoki bo'lmasa unga qadar bo'lgan hukmdorlar ham. Lekin Sheralixon Talasda yurgan vaqtida u hokimiyat ishlariga u qadar yaqin emas edi. Shuning uchun ham bu yerda baribir manbalarda biroz o'sha yetuk sarkardalarda yoki bo'lmasa davlat mulozimlarini, vazirlarni, vazirlar haqida so'z ketadida, u vazirlar, u davlat amaldorlari kimlar ekanligi, qanaqa siyosatda o'zini o'rniga ega bo'lganligi ko'rsatiladi. Masalan, nomlarini aytishimiz mumkin. O'sha Mulla Xolboy yoki bo'lmasa O'tanboy, O'tanbek, Qushbegi kabi shaxslarni aytishimiz mumkin. Demak, bularni tajribasi, oldingi davrdan boshlab bular olib kelgan tajriba, Shodidotxoh, Shodimingboshilarning tajribasi Sheralixonga juda katta qo'l keldi. Demak, Sheralixon shu amaldorlarni taklif, tavsiyalari bilan ular bilan kengash orqali bajargan ishlari natijasida xonlikni siyosatini yana qayta tiklay oldi. Va buni biz yana aytishimiz mumkin, nafaqat bu siyosatda, ichki siyosatda. Hattoki bugungi kunda Sheralixonga oid bo'lgan, tegishli bo'lgan bitta yorliq, maktub bor. Bu maktub bugungi kunda İstanbul'da Usmonli arxivida saqlanadigan maktub. Men o'tgan ko'rsatuvlarda ham Umarxonni, Muhammad Alixonni maktublari haqida so'z yuritdim. Sheralixonda ham maktubi bor. Demak, Sheralixon o'sha tashqi siyosatda ham o'zini faoliyatini ko'rsatganligi, garchi mamlakat aholisini, ya'ni vatandoshlarni haj ibodatini bajarish uchun amalga oshirgan faoliyati bo'lsa-da, demak, bu diplomatik faoliyatni ham yuritganligini anglatadi. Endi Sheralixonni oldin yetarlicha tajribasi bo'lmaganligini aytdik-da, bu narsa uni siyosiy faoliyatida qandaydir bir ma'lum xatolarga ham sabab bo'ldimi? Keyin qipchoqlar aynan bu vaqtda qanday bu siyosiy mavqega erishdi? Yo, u juda tajribasiz bo'lmagan demoqchi bo'lmadimmi? Oldingi hukmdorlarga nisbatan unda o'sha davlat boshqaruvidagi mahoratni o'tamagan. Ya'ni qaysidir bir viloyatni hokimi lavozimida faoliyat ko'rsatmagan yoki bo'lmasa umuman boshqaruvda bo'lmagan shaxs keyin hokimiyatga kelishi uni atrofidagi unga qadar tajribasi bo'lgan amaldorlarni taklif tavsiyalari juda muhim o'rin tutganligini ham aytib o'tishimiz kerak. Garchi u shaxslar, o'sha amaldorlar baribir tarixni orqa sahnasida qolib ketadi-da, bu haqida ham biz aytib o'tishimiz kerak demoqchiman. Endi Sheralixonni davlat boshqaruvida xatolari bo'ldi. O'sha xatolari bo'lganligini evaziga, ya'ni o'sha kerakli lavozimlarga, ya'ni davlat boshqaruvidagi eng yuqori lavozimlarga munosib shaxslarni qo'ya olmaganligi Sheralixonga nisbatan suiqasd uyushtirilishiga olib keldi. Bunga bizi ham fikrlarimiz yoki bo'lmasa tarixchi do'stlarimiz ham o'zlarining fikrlarini aytsa kerak. Undan bitta qo'shimcha savol, aynan shu miltiq puli, ulov puli joriy etilganda biror bir diniy ulamolar tomonidan ham fatvo berilganmi? Ya'ni Jumaniyoz o'zlarining so'zlarida aytib o'tdilar, vatan uchun degan so'zni eslatib o'tdilar. Vaholanki Ibrohim Dodxoh ham, Sheralixon ham musulmon, ya'ni islom davlati hisoblanadi. Lekin shunga qaramasdan hudud jihatidan buxoroliklarni Qo'qondan chiqarish g'oyasi ilgari surilgan. Bormi shunday ma'lumotlar, uchraydimi manbalarda? Yoki faqatgina shu kengash va Sheralixonning qarori bilan xalq to'laqonli shunga rozi bo'ladi. Bu ulamolarni fatvosi haqida biror bir ma'lumotni uchratmaganman. Bu faqatgina o'sha hukmdorni farmoni asosida amalga oshiriladigan jarayon hisoblanadi.
Demek yok. Ulamolarning fatvosi haqida men biror bir ma'lumot uchratmaganman. Bu qo'lyozma manbalarda, asarlarda tarkibida ulamolar bormi yo'qmi? Albatta. Albatta ulamolar bor. Yo'q, bittasi hisobga olish kerak-da. Endi biz to'g'ri bu jarayonda ilmiy kengash muhim rol o'ynagan. Yana bitta muhim omil bor-da. Bu yerda Nasrulloxon hujum qildi, orqasidan Ibrohim Dodxon zulmi. Ya'ni o'sha hokimiyat tepasida turgan paytidagi va aholini bu yerdagi holatini yaxshi anglashimiz kerak-da. O'sha Shohnomai devon andalibda ham yoki boshqa asarlarda ham juda ko'zga tashlanadigan narsa xalq ich-ichidan rozi ediki, yana qaytarib minglarni hokimiyat tepasiga kelishini va Buxoro o'sha Ibrohim Dodxon boshchiligidagi hokimiyatni ag'darib tashlab o'zini ya'ni minglar sulolasining hokimiyatini tiklashga rozi edi. Shuning uchun ham harakat qilgan xalq, ko'proq harakat. Shu Yerlixonni mana shu xalqni roziligini olib turib harakat qilishi bitta yutuq hisoblanadi. Mana shu narsaga e'tibor qaratish kerak. Sherolixon hokimiyat tepasiga kelganda necha yosh edi? Ya'ni bu yerda ham mayorot qoidasi amal qilinganmi yoki yo'q? 45 yosh hokimiyatga kelgan Sherolixon. Yana bitta narsani aytishimiz kerak. 97'de tug'ilganda. Mana Sherali hozir bir yaxshi fikrda aytib o'tdi. Bu yerda, ya'ni o'sha xalqning o'zida xohish bo'lganligini, mamlakat aholisining o'zida xohish bo'lganligini. Men bir ma'lumotni aytib o'taman. Bu ham nimada keladi? Xudoyorxonzodaning Anjumanut tavorih asarida keladi. Sherali xon Talasdan Namangan To'raqo'rg'on orqali kelgan. To'raqo'rg'ondan Chustga kelgan vaqtida o'zi bu vaqtda umuman Amir Nasrullohxonda harakati natijasida umuman Qo'qon xonligida lashkar qolmagan. Lashkar umuman Farg'onaning har yog'iga sochilib ketgan, tarqalib ketgan. Chustga kelgan vaqtida butun Qo'qon lashkari yana Chustga to'planganligi haqida ma'lumot qayd etiladi. Eng qizig'i bu hattoki odamlar hech qayerga sig'maganligi, bu lashkarni yana qayta to'planganligi Juma kuniga to'g'ri kelganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Demak, shu shundan ham bilishimiz mumkinki, Sherali xonni bu Talasdan to To'raqo'rg'ondan o'tib Chustga kelgunga qadar vaqt orasida butun Farg'ona hududida bu voqealar, ya'ni Sherali xonni taxtga kelish jarayoni, ya'ni yoki bo'lmasa o'sha Qo'qonga olib kelinayotganligi to'g'risidagi xabarlar tarqaladi. Shuning uchun ham bu lashkar, ya'ni o'sha sipohlar, askarlar yana to'planganligi bejiz emas. Bir alohida farmon berilganligi haqida hech qanday biz ma'lumotlarga ega emasmiz. Chunki manbalarda Sherali xonni kelish jarayonida biror joylarga farmonlar yuborilganligi haqida axborotni o'zi yo'q. Lekin aynan o'sha Sherali xonni olib kelish jarayonida ustunlikni qo'lga olgan sarkardalar o'zlarini odamlari bilan albatta bu xabar bergan, o'sha xabarlar orqali bu Qo'qon lashkarini tarkibida bo'lgan askarlar, sipohlar hammasi to'planishga jazm qilgan. Demak, bu ham o'sha Sheralini hozir aytib o'tgan fikrini to'ldiradigan ma'lumot hisoblanadi. Shu o'rinda Ibrohim Dodxohning aynan Qo'qonda hukmronligi qancha davrni egallagan? Muhammad Alixon o'limi, Sherali xonning kelishiga qadar. Bu haqida ham manbalarda ma'lumot keltiriladi. Chunonchi Tojir Xo'jandining G'aroyib sipoh asarida va Xudoyorxonzodaning Anjuman tavorih asarlarida bularga batafsil to'xtalib o'tilgan. Asarlarda yozilishicha Ibrohim Dodxoh 2 oyga yaqin Qo'qonda 2 oyga yaqin Qo'qonni boshqaradi, ya'ni Buxoroni noibi sifatida boshqaradi va boshqarish davrida deydi, ham mana ham moddiy jihatdan aholiga tazyiq o'tkazildi deydi. O'zi undan oldingi manbalarda endi hudud egallangandan so'ng asarlarda hududni egallanish jarayoni ta'rif etiladi-da, ya'ni aholining bor budi tortib olindi, hatto kiyerga kiyimi, yerga noni qolmadi degan ma'lumotlar keltiriladi. Ya'ni barcha narsasi tortib olinsa. Qo'qonda ham xuddi shu holat amalga oshirildi deydi, ya'ni egallanish jarayoni. Ibrohim Dodxoh hokim etib tayinlanganidan so'ng esa deydi, hamma joyga mang'itlardan bo'lgan shaxslar
vakil qilib belgilandi deydi. Ya'ni hududlarda mang'itlardan bo'lgan shaxslar hokimlik qila boshladi deydi va ularni boshida turgan Ibrohim Dodxon ham xalqga kuchli ta'ziq o'tkazdi deydi. Bu ta'ziq boya aytganimizdek ma'naviy jihatdan ham bo'ldi. Ya'ni nafaqat Qo'qondagi oldingi mavjud bo'lgan soliqlarni to'lash majburiyatini oldi xalq, balki Buxoro soliqlarini ham Buxoroda mavjud bo'lgan qo'shimcha soliqlarni ham xalqdan olish haqida buyruq berildi deydi. Xalqdan ular yig'ilishidan tashqari Tojir Xo'jandi o'zining g'aroyib ispoq asarida aytadi, xalqga ma'naviy jihatdan ham ta'ziq o'tkazildi deydi. Ya'ni mang'itlar mahalliy aholiga nisbatan o'zlarini ustun tutdilar deydi. Hatto yuqori tabaqa vakillariga ham ta'ziq o'tkazdilar deydi. Bu dinni jihatda ham namoyon bo'ldi degan fikrlar aytiladi. Va mana shu asosida xalqning juda ham noroziligi oshib ketdi Ibrohim Dodxon'dan deyiladi. Va o'z navbatida tarixchilar bunga ham tan olib, ya'ni urg'u bergan holatda aytiladi. Ularning amalga oshirgan siyosati zulm siyosati bo'ldi. Shuning uchun ham uzoq vaqt hukmronlik qila olishmadi deb eng oxirida bu ma'lumotni ham qo'shib aytib o'tishadi. Ravshanda qo'shimcha bor, marhamat. Boyagi savolingizga ham aniqroq javob berib o'tib ketsak, mayorat tizim bo'yicha keldim Sheralixon deyapsiz. Mana shu savolga javob berganimizda ko'rishimiz mumkinki, Sheralixon aka-ukalari yo'qmi-da taxtga da'vo qilish mumkin bo'lgan. Ustozimiz boshida boshlab berishdi. Hojibekni Talasga ketib qolgan paytda Sheralixondan boshqa uni farzandlari bor edi. Ulug'bek degan va bundan tashqari bir qancha farzandlari bor edi. Lekin afsuski, ular Talasda vafot etib ketgan. Faqatgina Sheralixongina omon qolgandi. Sheralixon Talasda ikkita qirg'iz ayoliga uylangan. Uni katta birinchi turmush o'rtog'i qirg'izlarni bag'ish urug'idan bo'lgan Sonayim, ikkinchi ayoli esa qirg'izlarni Saruv urug'idan bo'lgan Jarqinoyim bo'ladi. Va mana shu ikkita qirg'iz ayolidan Sheralixonni 5ta o'g'il farzandi bo'ladi. Birinchi ayolidan tug'ilgan farzandlari bular Mallabek bilan Sufibek, ikkinchi Jarqinoyimdan tug'ilgan farzandlari esa Sarimsoqbek, Xudoyorxon hamda Sultonmurodbeklar edi. Ana endi Sheralixon hokimiyat tepasiga keldi, Qo'qon xoni bo'lgach, boya aytishdi, Jumaniyoz aytganidek, Amir Nasrulloh Qo'qonda bosib olgandan keyin Qo'qondagi eng muhim viloyatlarga o'zini odamlarni hokim qilib tayinlagandi. Ana endilikda hokimiyat qaytadan minglarga o'tgach, Sheralixon ham mana shu muhim bo'lgan hududlarni o'zining tasarrufiga olib bo'lgach, endi mana shu hududlarga hokim tayyorlashda albatta eng ishonchli beklar bilan bir qatorda balog'at yoshiga yetgan farzandlarini ham mana shu hududlarga hokim qilib tayyorlagandi. Xususan boya yuqorida ham aytdik, katta o'g'illardan biri Sarimsoqni Toshkentga, Mallabekni Marg'ilonga yoki bo'lmasa Xudoyorxonni Namanganga hokim qilib tayinlaganligini. Sultonmurodbek bilan Sofibek hali yosh bo'lganligi uchun o'zi bilan birgalikda saroyda Qo'qon o'rdasida istiqomat qilganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Yana bitta qo'shimcha savol, agar ijozat bersa Najmiddin. Umuman shu uchala xonlikning manbalariga nazar tashlaydigan bo'lsak, Xiva xonligi manbalarida Sheralixonni nomi qayd etiladi. Savolim shundan iboratki, Qo'qon manbalarida Xiva xonlarining nomlari ham qayd etiladimi yoki faqatgina Xiva xoni deb umumiy nom bilan berib o'tiladimi? Shohnavoy devonda deb Urganj deyiladi beri. Demak, nom qayd etilmaydi. Yo'q, nom qayd etildi. U she'riy doston bo'lgani uchun nom qayd etilmaydi. Boshqa asar, boshqa qo'lyozmalarda qayd etiladi. Boshqa qo'lyozmalarda, manbalarda ko'rsatiladi. Xorazm hukmdori deb turib İsmi Ollaqulxon yoki Muhammad Rahimxon, Rahimxon deb keltiriladigan nimalarni ko'rganmiz? Manbalarda keltiriladi. Rahimxon davriga tegishli yoki bo'lmasa Muhammad Alixon davriga tegishli bo'lgan siyosiy voqealiklar yozilgan qismlarida Xorazm hukmdorlari, ya'ni Xiva xonlari haqida ham ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Shu tojirda g'aroyib ispoqning yana bir asar bor edi. Mulla Mushrif qalamlarida asari, o'shanda ham Xiva xonligi bilan Qo'qon o'rtasidagi shartnomalar bor. Imzolangan nomlari, ismlari to'liq keltirilgan. Endi mavzuga taalluqli bo'lmaganligi uchun bu jarayonni aytganmiz. Rahmat. Endi aynan mana boshida ham sal to'xtalib, qaysi jarayon, qaysi sabab qipchoqlarni bir siyosiy maydonga olib chiqqanligi va Sheralixonni hukmdorligining keyingi yillar haqidagi voqealar bilan boshlasak suhbatimizni. Qipchoqlarni siyosiy hokimiyatda
nüfuzunun ortishiga asosiy sabab bu musulmon qili bilan bog'liq. Aslida boshqa qipchoq mulozimlar ham bo'lgan. Masalan Mulla Xolboy haqida gapirdik yoki O'tanbek Qushbek haqida gapirdik, ular ham qipchoq bo'lgan. Lekin musulmon qilini Sherali xon tomonidan shu lavozimga qo'yilishi, harbiy sarkarda qilinishligi, dastlab shu Andijonga Botir bosh qilib qo'yilishi, undan keyin Qo'qonda o'sha nufuzli lavozimni musulmon quliga berilishligi bilan Sherali xon davrida, Xudoyor xon davrida asosan qipchoqlarni harakatlari har tomonlama siyosiy hokimiyatda ham, ijtimoiy hayotda ham ularning nufuzi ortib borganligini aytishimiz mumkin. Ko'proq musulmon quli bilan bog'liq. Endi albatta Sherali xonni o'sha keyingi davrdagi faoliyatida musulmon quliga qattiq ishonganligi, unga ko'p imkoniyatlarni berib qo'yganligi aynan Qo'qon xonligini siyosiy jihatdan zaiflashuvga ham sabab bo'ldi deb aytishimiz mumkin. Biz boshida Sherali xon haqida yaxshi fikrlarni aytdik, lekin ikkinchi tomondan Sherali xonda shu keyingi davrdagi musulmon quliga qattiq ishonganligi, keyinchalik uni o'sha so'zimizni boshida ham aytib o'tdim, Sherali xonda o'ziga suiqasd uyushtirilishiga ham sabab bo'ldi. Mana hozir Ravshanjon ham aytib o'tdi, ya'ni Minglar sulolasini vakillari haqida bu davrda, ya'ni o'sha 1842-yilda Sherali xon taxtga o'tirgan bo'lsa, 1845-yilgacha yillarga kelganda o'zi umuman yana bitta Minglarni vakili o'zi hayot edi, yashayotgan edi. Ya'ni bu Norbotaxonning nabirasi, ya'ni Olimxonning o'g'li bo'lgan Muratxon. Muratxon bu vaqtda Samarqandda yashardi. Eng qizig'i Sher musulmon quli o'zi to'liq hokimiyatni qo'lga olish uchun shunday bir siyosiy fitnalarni, siyosiy harakatlarni olib borganligi ko'pgina bizning qo'lyozma manbalarimizda, kitoblarimizda keltiriladi. Faqatgina undan hammasidagi o'sha qo'lyozmalardagi, ya'ni tarixiy asarlarimizdagi ma'lumotlarni olib solishtirib, qiyosiy tahlil qilsak yaxshigina, ya'ni to'g'ri biz xulosa chiqarishimizga olib keladi, imkon yaratadi. Muratxonni o'zi taxtga olib kelgan shaxs Musulmonquli ekanligini ham alohida aytishimiz kerak. Ya'ni Musulmonqulini yashirin o'ylagan fitnalarini evaziga Muratxon Samarqanddan Isfara orqali Qo'qonga kelib, Sherali xonga suiqasd uyushtirib, taxtni Sherali xondan tortib olganligini. Ya'ni bunga sababni, bunga imkoniyatni kim yaratdi? Albatta musulmon quli yaratdi. O'zi yashirin yo'llar bilan chopar yuborib, Muratxonni Qo'qon taxtiga olib kelishiga maxsus o'zini o'yinlari bilan bunga harakat qildi. Va o'zi dastlab buni Andijonga qarab, o'sha Andijonda boshlangan isyonni bostirish uchun musulmon quli Andijonga qarab yo'l oladi va Muratxon Samarqanddan kelib hokimiyatda Sherali xonga suiqasd qilib o'zi taxtga chiqadi. Bu voqealardan hammasidan o'sha rejalashtirilganligi uchun musulmon quli juda yaxshi xabardor bo'lgan edi va musulmon quli Andijondan Namanganga o'tib, Namanganda bu vaqtda hokim bo'lib turgan Sherali xonning o'g'li Xudoyor xonni Xudoyorxonni o'ziga kuyov qilib, ya'ni manbalarda 12 yosh, 13 yosh deb ko'rsatiladi, qayd etiladi. Xudoyorxonga o'zini qizini nikohlab beradi-da va o'sha o'zini qo'shini bilan Xudoyorxonni Qo'qon taxtiga olib keladi. Endi bu yerda bitta masala bor. Sherali xonni Xudoyorxonning yosh katta bo'lgan o'g'illari ham bor edi. Ulardan bittasi mana hozir Roshanjon aytib o'tdi. Nimani? Manbalarda Abdurahmonbek ham deb ko'rsatiladi. Ko'proq Sarimsoqxon, Sarimsoqbek deb ko'rsatiladi. Xudoyorxondan ancha tajribali bo'lgan.
Xudoyorxondan ancha zukka bo'lgan edi. Va Sarimsoq ham bu paytda Toshkentda hokim bo'lishiga qaramasdan Xudoyorxonni hokimiyatga olib keladi va taxtga Murodxonni o'sha qatl qilib turib, o'rniga Xudoyorxonni taxtga o'tirgizdiradi. Va Musulmonqulu o'zi mustaqil siyosat boshqarishga kirishadi. Aynan shu 1845-yildan boshlab. Qayerda boshqaradi? Mustaqil siyosatda. Qo'qonda. Kim orqali? Xudoyorxon garchi yosh bo'lishiga qaramasdan Xudoyorxonni taxtga chiqazib, Musulmonqulu davlat ishlarini Musulmonqulu boshqaradi. 1853-yilgacha Musulmonqul hokimiyatda ham siyosiy, ham iqtisodiy, ham harbiy, ham ma'muriy, hamma boshqaruv tizimini Musulmonqul qo'lda ushlagan. Bu yerda faqatgina Xudoyorxon Qo'qchoq xon rolini o'ynagan xolos. Xudoyorxon yosh bo'lganligini ham bu yerda inobatga olishimiz kerak. Murodxonni kuyovi bo'ladi. 12-13 yoshli yigit Musulmonqulini o'zini kuyovi bo'ladi. Jumaniyazda qo'shimcha bor. Bu yerda ha ustoz. Ya bitta hisobga olish kerak. Sarimsoq xon, ya'ni Abdurahmonbek haqida mana do'stimiz yaxshi gaplar aytdi. Aynan bu haqda Shavqiy Namangoniyning bir asari bor. Jamol Havodis deydi. Jaynamoy Xudoyorxon ham deyshadi. Aslida buni tarixchilarimiz ikki xil asar deb berishadi. Aslida bitta asar. Bu hodisalar jami deb nomlanadi. Buni Shavqiy Namangoniy o'sha aynan o'sha 1850-60-yillarda yozilgan bu asar. O'sha Sarimsoq xonni hofizi Qur'on juda zukko davlat hokimiyat tizimini qo'lga oladigan iste'dodli shaxs sifatida ta'riflaydi mana shu asarda. Undan tashqari do'stimiz O'ktam Sultonov ham bu haqda maqolasi bor. Aynan Toshkent ham hokim sifatida u ko'proq mustaqil boshqargan Toshkent hokimligini. Toshkent hokimi. Aynan o'sha mustaqil ishlarni amalga oshirgan. O'sha Chordarada, Toshkentda Chordara hududida yashab, shu yerda istiqomat qilib, keyinchalik uni aldab olib ketilib, u yerda o'ldirib turib yuboriladi. Va hokimiyat tepasiga kelgan Musulmonqul o'sha Xudoyorxondan tashqari bo'lgan o'sha eng siddodli minglarni vakillarini bitta-bitta hammasini o'ldirib Xudoyorxonni hokimiyat tepasiga chiqartiradi. Xudoyorxonni aytganday uyda Sheraliqonning oldidagi kichkina kenja farzandlari ham bor edi. Bular hammasi ketadimi o'sha jarayonda? Ular haqida to'xtaladigan bo'lsak, Sheraliqonga suiqasd uyushtirilgan paytda uni qolgan o'g'illari qayerda edi? Qanday holatda edi? Menga to'xtaladigan bo'lsak, 1845-yilda mana Sheraliqonga qarshi Murodxon suiqasdni uyushtirayotgan bir paytda Sheraliqonni katta o'g'li Mallabek Marg'ilonda bezgak kasalligiga chalinib saroyga otasini oldiga kelgandi. Xudoyorxonni aytdik Namanganda hokim edi. Katta o'g'li Salimsoqbekni aytdik Toshkentda hokim edi. Sulton Murodbek bilan Sufibek hali kichkina o'zini yonida bo'lgan otalarini o'ldirgan Murodxon bu Sheraliqonni qolgan 3 ta o'g'lini qamoqqa tashlaydi. Ularni ham o'ldirish niyati bo'ladi, lekin bilamizki Sulton Murodbekning hokimiyati uzoq davom etmaydi, bor yo'g'i 9 kunni tashkil etadigan bo'lsa, bu jarayonda keyinchalik Musulmonqulni kelib mana shu saroyni egallanishi, Murodxonni o'ldirilishi bilan bu shahzodalar omon qolganligini ko'rishimiz mumkin. Qo'shimchalar bo'lsa, marhamat. Mana yuqorida Murodxon haqida ham to'xtalib o'tildi. Savol tug'iladi. Xo'sh, Murodxon bu vaqtgacha qayerda edi? Buxoroga qanday borib qoldi? Uni taqdiri oldingi davrda qanday kechdi? Degan savol tug'iladi. Mana o'tgan galgi ko'rsatuvlarda 1810-yilda Olimxonning o'ldirilganligi haqida to'xtalib o'tgandik. O'sha vaqtdan boshlab Murodxon haqidagi ma'lumotlar manbalarda tilga olina boshlanadi. Bu Murodxon haqidagi ma'lumot keltirilgan manbalar o'zi juda ham ko'p emas. Ular haqida batafsil berilgan ma'lumotlar o'zi 3 tagini tashkil qiladi. Chunonchi dastlab bu haqidagi ma'lumot Tojir Xo'jandiyning G'aroyib Ispoq asarida, keyinchalik Muhammad Hakimxon To'raning Muntaxabat Tavorih asarida va Tarixchai Turoniy asarlarida keltiriladi.
Birinchi siyosiy maydonga chiqib kelishi, siyosiy jarayonlarda, manbalarda tilga olinishi Tojir Xo'janing g'aroyib ispoq asarida keltiriladiki, boshqa manbalarda bu haqida ma'lumot keltirilmagan. Unda yoziladi, 1810-yilda Toshkent voqeasidan so'ng, ya'ni Olimxon Toshkentda bo'lgan vaqtda Olimxonga xabar kelib, Umarxon Qo'qonda hokimiyatni egalladi, Qo'qonda siyon boshlandi degan gapni eshitgandan so'ng, Olimxon ortiga qaytganligi va yo'l-yo'laka qaytayotgan vaqtda o'zining o'g'li Shohruxni Toshkentga yuborib, Murodxonni esa Buxoroga yubormoqchi ekanligi haqidagi ma'lumot keltiriladi. Tojir Xo'janning asarida. O'sha aynan mana shu jarayon haqida tadqiqot ishi amalga oshirganimizda, ya'ni haqiqatan ham Murodxon o'sha Olimxon davrida Buxoroga yuborildimi yoki o'sha joyda qolib ketdimi degan savolga javob izlab manbalardagi ma'lumotlarni ko'rganimizda, bunda bu haqidagi ma'lumotni Muhammad Hakimxon To'rani Muntaxabat tavorix asaridan topdik. Unda yozilishicha Murodxon Buxoroga yuborilmay qolar ekan. Ya'ni Olimxon o'limidan so'ng u Umarxonni qo'liga tushar ekan, ya'ni Umarxon uni o'sha olar ekanda va uzoq vaqt davomida 7-8 yillar davomida, albatta bu ham manbadagi ma'lumotlar asosida aniqlandi. 7-8 yillar davomida Murodxon Qo'qonda Umarxon homiyligi asosida istiqomat qilar ekan. Chunonchi bu haqda yozadiki, Muhammad Hakimxon to'ra O'ratepa hokimi Sultan Mahmudxon bilan Umarxon o'rtasidagi munosabat buzilgan vaqtda deyiladi. Bu masalani hal qildi va aynan mana shunga yondosh yildi Umarxon Olimxon marhum akasining ikki o'g'li, ya'ni Murodxon bilan Otaliq ismli ikki o'g'lini Qoratiginga yubordi. Qoratigin hukmdor Abul Fayzxon uni kutib oldi va o'sha yerda uzoq vaqt saqladi degan ma'lumotlar keltiriladi. Va Murodxonning keyingi taqdiri haqida ham ma'lumotlarni keyingi o'rinlarda, asarni keyingi o'rinlarda berib o'tadi. Bu haqidagi amalga, ya'ni Murodxon haqida amalga oshirgan tadqiqotimizni o'zaro hamkorligida amalga oshirdik. Ya'ni hozir hamkasbdoshim bu haqida ham to'xtalib o'tmoqchi, ya'ni keyingi siyosiy jarayonlari haqida. Keyingi Murodxonning keyingi siyosiy jarayonlari Qo'qondan chiqib Buxoroga boradi. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tish joizki, Qo'qon xonligida aksariyat holatlarda hokimiyatga da'vo qilgan shahzodalar agar mana shu da'vosi o'z o'rnini topmasa, mag'lubiyatga uchragan holatda aksariyat holatlarda siyosiy boshpana izlab Buxoroga ko'chib o'tganligini ko'ramiz. Buni bir qancha shahzodalar misolida ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'tgangi ko'rsatuvlarda aytganidek ustozimiz buni ta'rifini juda chiroyli qilib aytishib berdi. Muhammad Alixonning ukasi Mahmud Sultonni. U to akasi bilan yarashgungacha bo'lgan davrda Buxoroda istiqomat qilib turdi. Xuddi shu jarayon mana ko'rganimizdek Murodbek taqdirida ham takrorlanganligini ko'ramiz. Demak, Murodxon mana shu Buxoroda ma'lum bir muddat istiqomat qiladi va Buxorodan u Xiva xonligiga o'tadi. Xiva xonligidan esa haj amalini amalga oshirish, haj safariga borish uchun yo'lga tushadi, lekin yo'lda u qizilboshlarning hujumiga duch keladi va bor yo'g'idan ayrilib, yana orqaga qaytishga majbur bo'ladi. Va Xiva xonligida 2 kun, 3 kun turgan holatda qaytadan Buxoro xonligi Buxoro amirligi hududiga o'tadi. Dastlabki vaqtlar Nasrullo Murodxonga unchalik e'tibor bermaydi deydi va keyinchalik unga ana shu ma'lum bir boshpana o'zini o'sha himmatini ko'rsatganligini va hattoki kelgusida mana shu Xo'jandni egallash istagi borligi va Xo'jandga mana shu Murodxonni hokim qilib tayyorlash borasidagi mulohazalarni aytadi. Lekin afsuski bu narsalar amalga oshmaydi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan Murodxonni boshiga baxt qush qo'nib 1845-yilda Qo'qon xonligida xon rutbasiga erishganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Musulmon quli o'zining siyosatini boshlagandan keyin o'sha Qo'qon xonligini ijtimoiy, siyosiy umuman barcha jarayonlarga qanday ta'sir qildi o'sha davrdagi musulmon qul olib borgan siyosat? Qaysi o'zagin ketdi, shu vaqtgacha kelayotgan ishlar ijtimoiy bir taraqqiymi, farovonlikmi, boshqasi hammasi o'z izidan ketdimi yo izdan chiqib ketdimi, qanday ta'sir qildi odamlarga yashash tarziga bu? Sharqiy Namanganiyning Jamoil Havodis asarida aynan mana shu qipchoqlarni hokimiyat tepasiga kelish haqida juda ko'p she'riy tarzda yozilgan bu asar ham doston shaklida. Qipchoqlarning bir qancha urug'lari bor edi. Elatan, Yashiq, Yetti Qashqa,
Hozir Farg'ona vodiysida juda ko'p qismlarda shunaqa qishloq nomlari bor, Yashiq degan. Ular hammasi Qipchoq urug'i hisoblanadi. Musulmon qil qulun urug'i tanidi. Qipchoqlarni qulun urug'i urug'iga mansub edi. Va u hokimiyat tepasiga chiqqandan keyin barcha shaharlarni, ya'ni viloyat hokimligiga Qipchoqlarni qo'ydi. Shuni Mirzo misol uchun uni misol hokimiyat tepasiga Nur Muhammad misol Toshkent hokimi yoki boshqalarni ko'rishimiz mumkin. Juda ko'p hatto ko'rishimiz mumkin. Qayerdaki patta puli, soliq puli olinadigan joy bo'lsa, o'sha yerga Qipchoqlarni qo'ygan. Misol uchun Sirdaryo Azim Sirdaryo bo'yida parom o'tadigan joy bor. O'sha yerda patta olinadi. O'tay daryoni u tomondan bu tomonga o'tish uchun va mana shunga pul to'langan. Mana shunga paromchini ham Qipchoqlarda qo'ygan. Bundan tashqari soliq shu darajada ko'payib ketdiki, hatto suvga ham soliq sola boshladi. Oqibatda o'sha bu mening fikrim emas, Shavqiy Namangoniyni o'sha jamoat havodisi asarida xuddi shunday beradi. Musulmon qul deydi, aholidan deydi juda ko'p soliq yig'a boshladi deydi. Mana shu hokimiyat tepasiga chiqqandan keyin ham deydi, hatto o'rdadagi yerlarni deydi, uylarni ham deydi, Qipchoqlarga berdi deydi. Qo'qon shahrini poytaxtdagi o'rda yerlarida va poytaxtdagi ba'zi mahallalarda deydi aholini ko'chirib deydi Qipchoqlarga olib kelib qo'ydi deydi. Bu esa mahalliy aholiga juda katta ta'sir ko'rsatgan. Musulmon qulni aynan Qipchoqlashtirish siyosati tagida zaminda nima yotar edi? Bu Qipchoqlashtirish siyosati deb endi bu qanaqadir bu termin sifatida ishlatish faqatgina menimcha urug' aymoqchilik. Ha, yo'q, endi urug' aymoqchilik emas. Bu yerda baribir Qipchoqlarning bosh oqsoqoli bu musulmon quli edi. U 4 marta, 5 marta mingboshi bo'lgan bo'lsa ham, qayta-qayta saylangan bo'lsa ham, ularda Qipchoqlarning o'zining qurultoyi bor, o'zining kengashi bor. O'sha qon kengashdan tashqari. Ha, hokimiyat deb o'sha oqsoqol sifatida musulmon qul saylangan va ularga ko'proq yon bosa boshlagan Qipchoqlarga, ya'ni o'sha yerlarni bo'lishda ham, suvlarni bo'lishda ham, suv ariqlarni bo'lish jarayonida ham musulmon qul. Shunda musulmon qulni biz oqsoqollar mansabiga oid shaxs deb beramizmi yoki sarkardalar mansabiga oid shaxs deb beriladimi? Qaysi ta'rif to'g'riroq? Yo'q, Qipchoqlar orasida oqsoqol bo'lgan bo'lishi bu aniq. Lekin hokimiyat tepasiga chiqish jarayonida bu Xudoyorxonning qaynotasi bo'lib turib, u o'sha mingboshi lavozimida faoliyat yuritgan. O'sha mingboshi lavozimida faoliyat yuritgandan keyin ham siyosiy, iqtisodiy, boshqa soha, harbiy sohalarda o'zini qo'lda bo'lgan. Sarkarda sifatida ham, hokim o'sha mingboshi bosh vazir sifatida ham faoliyat yuritgan. Rasmiy hujjatlardachi, masalan, maktublar almashuvida, Usmoniylar kutubxonasida ham shunga oid biror bir ma'lumot bormi yoki rasmiy hujjatlash aynan Xudoyorxon nomidan ketilganmi? Rasmiy hujjatlar Xudoyorxon nomidan ketgan. Rasmiy hujjatlarda musulmon qulini nomini deyarli uchratmaymiz. Ya'ni bu o'rinda Mulla Ali Qulamir Lashkar singari rasmiy hujjatlarda musulmon qulini nomi mavjud emas. Deyarli maktub bo'ladimi, yorliqlar bo'ladimi, boshqa davlat hujjatlari, farmonlar bo'ladimi, bulardan hammasida Xudoyorxonni nomi va Xudoyorxonni muhri bosilganligini aytishimiz mumkin, chunki bu haqda to'liq dalillar o'sha hujjatlarni o'zi dalil bo'la oladi. Endi Sherali Muhammad musulmon qulini bu o'rindagi faoliyati o'sha mingboshilik mansabini to'liq olgandan keyin o'sha davlatni Xudoyorxon yoshligidan foydalanib to'liq o'zi boshqarishini oqibatida musulmon qulida shu bir to'liq xonlikni tepasiga o'zi chiqishni xohishi paydo bo'lgan. Va bu o'rinda bir fikrda aytib o'tishimiz kerak. Shu davrda mavjud bo'lgan eng Xudoyorxondan ham ustun bo'lgan aytib o'tdik, Sarimsoqbekni o'rtadan yo'qotish masalasini ham birinchi navbatda musulmon quli amalga oshirishga harakat qilgan. Manbalarda, tarixiy asarlarda Sarimsoqbekni Toshkent hokimligidan Qo'qonga chaqirtirishga
Ve bunda bu davrdagi eng yuqori dini mavqiga ega bo'lgan tasavvuf tariqatini, Naqshbandiya tariqatini peshvolaridan bo'lgan Miyon Halil Sohibzoda, Muhammad Halil Sohibzodani elchi qilib, vakil qilib yuboradi. Ya'ni siz borib Toshkentdan Sarimsoqbekni Qo'qonga olib keling deb turib, unga vazifa beradi. Ya'ni elchi qilib Qo'qonga olib kelishga harakat qiladi. Buni nima xohlamaydi? Miyon Halil Sohibzoda xohlamaydi. Miyon Halil Sohibzoda musulmon qulining va'dasini oladi. Ya'ni Sarimsoqbekni Qo'qonga olib kelganimdan keyin uni joniga qasd qilmaysanmi degan so'zini oladi. Lekin musulmon quli bu va'dasida turmaydi. Sarimsoqbek Qo'qonga kelgandan keyin ya'ni Miyon Halil Sohibzodani gapiga ishonib Qo'qonga keladi. Birga kelgandan keyin musulmon quli uni qatl qiladi. Va mana shu voqeadan Miyon Halil Sohibzoda xafa bo'lib hajga ketib qoladi. Ya'ni bu Qo'qondan chiqib ketib yuboradi. Bu davrda eng musulmon quli hokimiyatni tizginni to'liq qo'lga olgan vaqtda deyarli Qo'qonda yirik ulamolar ham qolmaydi. Yirik ulamolar ham Qo'qondan chiqib ketadi. Ayrimlarni musulmon qulini o'zi qatl qilib yuboradi. Zokir Xo'ja Shayxul Islomda musulmon quli qatl qilib yuboradi. Faqatgina Miyon Halil Sohibzodaga kuchi yetmaganligi uchun, chunki nafaqat Qo'qon xonligi, butun Turkiston xonliklarida, hattoki Rossiya imperiyasi hududida ham Miyon Halil Sohibzodani muridlari, shogirdlari, uni u kishining tarafdorlari ko'p bo'ladi. Shuning uchun unga musulmon quli haddi sig'maydi-da va o'zi bundan Miyon Halil Sohibzoda musulmon qulini bu harakatidan xafa bo'lib chiqib ketadi. Endi musulmon qulini boshqa xoinliklarini ham aytib o'tishimiz kerak, chunki juda katta zarbasi Qo'qonga bergan zarbasi, ya'ni uni hokimiyatga bo'lgan intilishi, ishtiyoqi aslida bu mamlakatga bo'lgan xoinligi hisoblanadi. Bir qator manbalarda, deyarli hamma o'sha bu davrda yaratilgan manbalarda bu masalalar haqida ma'lumotlar qayd etilgan, ko'rsatib o'tilgan. Hattoki tadqiqotchilar ham bu haqdagi fikrlarini ilgari surishgan. 1852 yilni mart oyini oxiri, aprel oyini boshlarida Rossiya imperiyasini harbiy zobitlaridan bo'lgan Vilyaminov Zernov bilan birgalikda uchrashuvi va bu uchrashuvda Vilyaminov Zernovga butun Qo'qon xonligi haqidagi eng muhim ma'lumotlarni berganligi haqida tadqiqotchilarimiz ham olimlarimiz ham aytib o'tgan. Hattoki bu maxfiy uchrashuv haqida Haydarbek Bobobekov ham bir yaxshi fikrlarni ilgari surgan. Ya'ni aynan bu kelishuvda musulmon quli Vilyaminov Zernov bilan yaxshigina kelishuvlarni amalga oshirganligini, ya'ni Qo'qonda Qo'qon xonligini zarariga bo'lgan kelishuvlarni amalga oshirganligini Haydarbek aka ham boshqa tadqiqotchilar ham aytib o'tishadi. Va aynan mana shu jarayon, hattoki musulmon qulini bu harakatlari hattoki qipchoqlarga ham yoqmaydi. Qipchoqlarga ham yoqmaganligini, ya'ni uning xoinligi o'zini urug'idan bo'lgan yetuk sarkardalarga ham yoqmasligini oqibatida Xudoyorxon bilan bu qipchoq harbiy mansabdorlari o'rtada kelishuv qilishadi-da, o'rtadan musulmon qulini yo'qotish masalasiga kirishadi. Va 1852 yilni oxirida, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, shu oktyabr oyini oxirlarida musulmon quliga qarshi harakatlar bevosita musulmon qulini qo'lga olinishi va qatl qilinishligi bilan yakun topadi. Shu o'rinda bir mantiqiy xulosa kelmoqdaki, barcha minglar sulolasidan taxtga o'tirgan haqiqiy va parda ortidagi shaxslarni so'nggi manzili
qatl, ya'ni qanaqadir suiqasd jarayoniga duch kelingan. Biror bir Qo'qon xoni suiqasd qilinmagan holda taxtni boshqarganmi? Biz kelgan davrgacha. Bor bo'lgan, bo'lgan albatta bu yerda Norbotabiyda aytishimiz mumkin, umuman suiqasd uyushtirilmagan Norbotabiyni o'ziga Shohruxbiyni o'zi ham, umuman Norbotabiygacha bo'lgan hukmdorlar suiqasdga uchramagan. Ya'ni bir asr davomida, 100 yil davomida minglar sulolasini boshqargan hukmdorlarga suiqasd uyushtirmaganligini aytishimiz mumkin. Keyingi davrda bu Olimxondan boshlanadi asosan. Hattoki bu hattoki iqtidori bo'lmagan Sulaymonbeyga ham suiqasd uyushtirilmagan. Sulaymonxonda hokimiyatga kelib 6 ay davomida Qo'qon taxtini boshqarib, uni shu davlat boshqaruviga iqtidori, iste'dodi yetmasligini oqibatida uni taxtdan olishganda yana qaytib hokimlik lavozimi berilgan. Hattoki suiqasd uyushtirilmagan. Bu keyinroq, bu ayni biz aniqrog'ini aytadigan bo'lsak, Olimxon davridan boshlandi. Hattoki Umarxonga ham o'sha kasal bo'lgan deyiladi, lekin ayrim nimalarda o'sha Qo'qqisdan bir ziyofatga borib turib, keyin kasal bo'lib qolishi g'alati voqea. Bu o'sha bir suiqasd elementlari borga o'xshab tuyuladi-da baribir Umarxonga nisbatan ham. Rahmat, Jumaniyozda qo'shimcha bor ekan. Albatta, keyingi davrda siyosiy jarayonlar nihoyat darajada jadallashib ketadi. O degani mana yuqorida ustozlarimiz Musulmonqulli davrini alohida ajoyib tarzda aytib berishdi, siyosiy jarayonlardagi o'rnini. Birgina misol, uni davrida amalga oshirilgan ishlar. Musulmonqulli to 1852-yilgacha bir necha marotaba goh o'sha mingboshilikni egallab, goh mingboshilikdan ketib siyosiy jarayonlarga aralashib turadi. Aynan o'sha davrda davrga, ya'ni Musulmonqulli hokimiyatni egallagan Xudoyorxon shunchaki, ya'ni qo'g'irchoq sifatida Musulmonqullini qo'lda yosh bo'lganligi uchun qaynatasini qo'lda qo'g'irchoqroq, qo'g'irchoq xon sifatida dastlab hukmronlik qilgan davrida siyosiy jarayonlar nihoyatda og'ir kechadi. Manbalarda Chunonchi Mahmud Hojining tarixi Turkiston asarida bu haqida ma'lumotlar keltiriladi. Aytiladiki, o'sha 10 yillar davomida o'zaro ichki urushlar shu darajada avjiga chiqdi. Xalqning ahvoli juda ham og'irlashdi deydi. Hamma joyda hokimlar o'z bilganicha hokimlik qila boshladi. Ya'ni aravani hamma o'z tomonga qarab olib keta boshladi, tortib olib keta boshladi degan ma'lumotlar keltiriladi. Misol uchun, birgina Toshkent hokimi Aziz Parvonachini olaylik. Ya'ni musulmon qulini juda ham kuchli tarafdori bo'lgan, bir necha marotaba mingboshilikdan ketgan vaqtda mingboshilikka yana qayta kelishiga ta'sirini o'tkazgan hokimlardan biri. Aziz Parvonachini faoliyatini oladigan bo'lsak ham, u Toshkentni to'liq qo'lga olgandan so'ng o'zaro kelishmagan holatda, markaziy hokimiyatdan buyruq olmagan holatda Toshkentda bir nechta soliqlar joriy qiladi. Misol uchun muzofot puli solig'ining joriy qilinishi Toshkent uchun nihoyat darajada og'ir ahvol hisoblanadi. Oddigina birgina mana shu soliqning joriy qilinishi natijasida Toshkent aholi o'sha soliq e'lon qilingandan so'ng qo'zg'olon ko'taradi unga qarshi. Yoki bo'lmasa Buxoro bilan bo'lgan munosabatlarga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, Amir Nasrullo bir necha marotaba o'shandan keyin ham, ya'ni 40 kunlik qamaldan so'ng ham Qo'qonga yurish qiladi, lekin bu yurish bartaraf etiladi. Ana shu jarayonda Musulmonqulli bu hududlarni, ya'ni Buxoro bilan chegaradosh hududlarni egallashga qattiq harakat qiladi. Va buni amalga oshirish uchun ushbu hududlarga bir yilda aytiladi manbalarda, Chunonchi tarixi Turkiston asarida keltiriladi, 5 marotaba ham yurish amalga oshirgan. Birgina O'ra tepani o'ziga. Qarangki, qiziq tomoni shundaki, aynan mana shu yurishlar o'z davrida o'ziga xos ta'riflanadi. O'sha davr haqida ma'lumot beruvchi Isxoxon To'ra Ibratning tarixi Farg'ona asarida shu yurishlarga bag'ishlab deydi aholi, ya'ni yosh aholi, yosh bolalar O'ra tepaga hujum o'yinini o'ylab topishdi deydi. Ya'ni yosh bolalar 4-5 ta bolakay bir joyga yig'ilib, bolalar yig'ilib o'yin o'ynamoqchi bo'lishsa, ular birgalikda kelishar ekanda O'ra tepaga o'yinni o'ynaymiz deydi. Ya'ni u qanday o'yinki, shoh shabbalarni olib, shuni yosh bola bo'lganligi uchun ot ga o'xshatib minib ketdik O'ra tepaga yurish qilamiz deb o'sha O'ra tepaga yurish qilar ekan Qo'qonda.
Mana shu jarayon sodir bo'lganligi haqida ma'lumot keltiriladi. Bularni barchasi deydi, aholining ahvolini juda og'irlashtirib yubordi. Doimiy urushlar, o'zaro nizolar, markaziy hokimiyatga bo'ysunmaslik, mahalliy hokimliklarning mustaqil o'z bilganicha siyosat yurishi, qipchoqlarning kelishi, mahalliy hokimliklarni egallab olishi, ya'ni mahalliy amaldorlarni ketlatib o'rniga qipchoqlarning o'tirishi bu jarayonni juda ham og'irlashtirib yubordi. Degan ma'lumotlar keltiriladi manbalarda. Rahmat. Keyingi o'sha Xudoyorxon musulmon qilib o'lgandan keyin Xudoyorxon bir mustaqil siyosat boshlay oldimi? O'sha jarayonlar qanday bo'ldi? Albatta, u Xudoyorxon aynan shu 1852-yilning oxirlaridan, ya'ni musulmon qulini o'rtadan ko'targandan so'ng deyarli mustaqil siyosat yuritishga erishdi. Garchi yosh bo'lsa-da, musulmon Xudoyorxonda o'zi keyinchalik mustaqil hokimiyat boshqarganligi manbalarimizda to'liq bayon qilinadi. Bu haqda ma'lumotlar bor. Lekin albatta yana bir jihatni aytib o'tishimiz kerak. Ko'pgina asarlarda bu Xudoyorxonni o'sha davlat boshqaruvidagi faoliyatidan o'zini akasi Mallaxon ko'proq norozi bo'lganligini va Mallaxon taxtga chiqishga, ya'ni mamlakatni har tomonlama tashqi xavfdan ham ichki xavfdan ham saqlashga harakat olib borganligini aytib o'tishimiz kerak. Chunki 1858-yilgacha, ya'ni 6 yil davomida mustaqil hokimiyatni boshqargan bo'lsa-da Qo'qon xonligida u qadar o'zgarish bo'lmadi. Iqtisodiy jihatdan ham, siyosiy jihatdan ham bir yangi bosqichga chiqa olmadi. Va natijada hokimiyatga Mallaxon keldi. Bir qancha olimlarimiz o'zlarining tadqiqotlarida, hattoki qo'lyozma asarlarda ham, tarixiy manbalarda ham Mallaxonni hokimiyatga kelgandan so'ng Mallaxon hozir shu yerda qanday holatda keldi Xudoyorxon? Xudoyorxonni quvib yubordimi bir yoqqa? Nima kelishuv qanaqa shaklda bo'ldi? Mallaxonda o'zini tarafdorlari bor edi bu vaqtda ham. Mallaxonda tarafdorlari Qo'qon taxtiga olib kelishga harakat qildi. Xudoyorxon bu vaqtda majbur bo'ldi Buxoroga qochib ketishga. Buxoroga chiqib ketishga majbur bo'ldi va Buxoroga ketgandan so'ng Mallaxon 4 yil davomida Qo'qon taxtini boshqardi. Qo'qon taxtini yurgizdi. Hukumatni boshqardi. Demak, aytishimiz mumkin shu fikrimda davom ettirsam, hokimiyatni boshqarish jarayonida asarlarda yoziladida umuman Mallaxon davrida shariatga qat'iy amal qilinganligi, ya'ni o'sha Xudoyorxonda unga qadar bo'lgan musulmon quli, musulmon qulidan keyin mustaqil boshqaruv davrida ham o'sha bir qancha iqtisodiy jihatdan soliqlar joriy qilinganmi yoki bo'lmasa o'sha shar'iy bo'lgan soliq turlarini joriy qilinishligi aslida bu keyingi davrda yana ham ko'payib ketdi-da Xudoyorxonda 3-chi hukmronligi davrida. Lekin aynan Xudoyorxonda o'zini faoliyatlari ham Mallaxonga yoqmasligi, ya'ni bu vaqtni o'zida o'sha tashqi xavfni, Rossiya imperiyasini harakatlari jadallashayotganligini tushungan Mallaxon hokimiyatni to'liq o'zi qo'lga olishga harakat qildi. Shuning uchun ham, ya'ni bu Mallaxon qo'lga olgandan so'ng birinchi navbatda harbiy sohani o'zgartirdi. Buni biz shu Qo'qon xonligi tarixi bo'yicha mutaxassis olimlarimizdan Ziyoddin Xonovni ham bir qancha maqolalari yoki bo'lmasa dissertatsiyasida bu haqida alohida to'xtalgan qismlari bor Mallaxon haqida. Mallaxonni, demak, o'sha mamlakatni siyosiy holatini tiklashga bo'lgan intilishlarini aytib o'tishimiz kerak. Ya'ni birinchidan nafaqat o'sha shariatga e'tibor berishi, shariatga e'tibor berishi orqali mavjud bo'lgan muammolarni, aholini noroziliklarini oldini olishga intilgan deb aytishimiz kerak. Aytsak to'g'riroq bo'ladi. Shu aynan Mallaxon davrida biror bir yirik ulamo yana qaytib Qo'qon xonligiga
borgan mı, o'rnashgan mı, muridlar orttirgan mı? Ketkenler kaydı mı? Sen aytib qo'y, oldin to'ldirish uchun Shahzod do'stimizni. Faqat Mallaxon Xudoyorxonni birinchi hukmronlik 1853'ten 1858 yilgacha bo'lgan davr faqat Mallaxonga yoqmadi emas, balki aholini o'zi ham bilib turadi. Misol uchun Shavqiy Namangoniyning o'sha Patnoma asari bor. Aynan Mallaxonni nomidan Xudoyorxonga nasihati bor. Mana shu nasihati uchun Shavqiy juda ko'p azob ko'rgan, sababi o'sha Shavqiyning Patnoma asari, ya'ni dostoni Ibrat Sohoja Ibratni tarix farvoni asarida keltirilgan. Ya'ni Xudoyorxonga aytib aytadiki, "Sen deydi, davlat ishi bilan mashg'ul bo'lgan ukam deydi. Ya'ni sakbozlik, ya'ni ot bilan it urishtirish bilan emas, yoki bo'lmasa ot urishtirish bilan emas deydi. Yigit deydi, askarlarga e'tibor ber deydi. Go'sh san itga emas, yigitlaringa ber deydi. Harbiy sarkarda sifatida ularni armiyani rivojlantir deydi. Xuddi shu dostondagi ma'noni ko'radigan bo'lsangiz, Xudoyorxon buni eshitgan, aynan mana shu she'rni eshitgandan keyin uni oldiga Botir boshisini jo'natib o'ldirib kel deydi. Lekin u Botir boshi borib, Shavqiyning ahvolini ko'rgandan keyin Xudoyorxonga yolg'on gapiradi. O'ldi u odam Shavqiy deydi. Lekin Shavqiyga ogohlantiradiki, tashqariga chiqmagin, o'zingning mahallangdan tashqariga chiqmagin deydi. Yillar davomida tashqariga chiqmasdan shu davrda istiqom qiladi Shavqiy. Mallaxon hokimiyat tepasiga chiqqandan keyin ulamolarga juda katta e'tibor berdi, do'stimiz ham aytib berdilar. Undan tashqari yana bitta qattiq siyosati bor edi. Misol uchun vaqf mulklari yoki o'sha imtiyozga ega bo'lgan ba'zi bir o'sha ulamolarni, xo'jalarni, eshonlarni soxtalarini ajratib olish uchun ham kengash tuzdi va o'sha olib chiqib turib, o'shani isbotlash harakat qilindi. Bu siyosat qattiq bo'ldi. Aynan Mallaxon siyosati juda qattiq bo'ldi. Undan tashqari armiyani rivojlantirdi. Muhammad Yoqubbek degan bir piskentlik sarkarda bor edi, Oq masjidda hokimi bo'lgan, Rusiyaga qarshi, Rossiya imperiyasiga qarshi kurashgan mashhur sarkarda, keyinchalik 7 shahar davlatini tuzgan bu odam. Aynan Mallaxon shu sarkardani olib kelib, artilleriya, ya'ni o'sha og'ir qurollarga ega bo'lgan qo'shin tuzishni buyruq beradi va bu ishni amalga oshirish uchun ko'p ishlarni amalga oshiradi. Aynan Yoqubbekni o'zi yigitlarga o'sha harbiy san'atni o'rgatadi Muhammad Yoqubbek va bu masalada juda ko'plab ishlarni amalga oshirgan. Jumaniyozda qo'shimcha bor ekan ham. Yuqorida ustozimiz Mallaxonni amalga oshirgan siyosat haqida ajoyib ma'lumotlar berdi. Mana yuqorida Sherzodxon ustoz ham o'shanga to'xtalib o'tgandi. Harbiy siyosat masalasi haqiqatdan ham hokimiyat tepasiga kelganidan so'ng 1000 o'sha hokimiyatni egallaganidan so'ng o'zining asosiy e'tiborini harbiy sohani rivojlantirishga qaratdi va mana shu yo'lda juda qattiq siyosatni amalga oshirdi. Hatto manbalardagi ma'lumotlar buni yorqin isbotlab turadi. Chunonchi Mirzo Olim Mushrifning Ansobul Salotun va Tavorixul Havoqin asarida aynan Mallaxonga bag'ishlangan qismda, Mallaxonga bag'ishlangan qismning boshlanishida, abzas boshida o'shani amalga oshirgan shu siyosatiga alohida to'xtaladi. Aytiladiki, Mallaxon hokimiyat tepasiga kelib, harbiy sohaga katta e'tibor berdi va tez-tez qo'shin paradlarini o'tkazib turardi va to'pchilar guruhini tuzib, uning ham yig'inlarni o'tkazardi va bir safar dedi, o'sha yig'inni o'tkazishdi. Yig'inni o'tkazgan vaqtda to'pchilar yetakchisi bo'lgan Evaz Muhammad Dotxoq o'sha yerda bor edi va hamma to'pchilar to'p otishdi, lekin mo'ljalga tekkiza olishmadi. Birortasi mo'ljalni ololmadi dedi. Natijada Mallaxonni jahli chiqdi-da, Evaz Muhammad Dotxoqni o'sha zahotiyoq qatl etishga hukm qildi dedi. Ya'ni bu ishni amalga oshira olmasang, qanday qilib qo'shinga boshchilik qilyapsan? Qo'shin ahvoli bunday bo'lsa, degan fikrlarni aytib, uni qatl qilishga hukm qildi deydi. Mana bu jarayonga yana bir holatda yuqorida mana ustozimiz shunga alohida urg'u berib o'tdi. Xudoyorxonni amalga oshirgan siyosati va Mallaxonni unga bo'lgan munosabatlariga to'xtalib o'tildi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, Xudoyorxon ham hokimiyat tepasiga chiqqan vaqtda, ya'ni hokimiyatni musulmon qulini qatl qildirib, asl qo'liga olgandan so'ng 1852-yilda hukmronligini boshlagan vaqtdagi vaziyat biroz og'irroq edi.
Chunonchi o'sha vaqtda o'zida endi hokimiyatni qo'liga olgan vaqtda, to'liq hokimiyatni qo'liga olgan vaqtda 3 tomonlama tazyiqda qolgandi. Birinchi tazyiq bu Buxoro tomonidan, ya'ni Buxoro bilan chegaradosh qalalardan kelardi. Chunonchi o'sha vaqtda O'ra tepada Abdug'ofur Bek ismli shaxs hokimlik qilardi-da, u o'sha zahot yo'q Xudoyorxonga qarshi isyon ko'taradi. Ve bu vaqtda Toshkentda yuqorida tilga olganimizda Mallaxon akasi hukmronlik qilardi-da, u ham tezlikda ya'ni Xudoyorxonga qarshi bosh ko'taradi va aynan shu yili 1853-yilda ruslar, ya'ni Rossiya imperiyasi qo'shinlari Oq masjidga yurish qilgandi. Mana shu 3 tomonlama hujum Xudoyorxonning oldida turardi. Endi Xudoyorxon 3 tomondan qaysi tomonini birinchi hal qilish kerak? Mana shu masala turganda Xudoyorxon birinchi o'rinda asosiy e'tiborini Toshkentga qaratadi. Ya'ni taxtni egallab qolish maqsadida Toshkentga qaratib, Toshkentga tomon harbiy harakatni boshlaydi. Hatto shu darajada bo'ladiki, bu yo'lda O'ratepaga dastlab yuborgan, ya'ni Abdug'ofur Bekning hujumini qaytarishni dastlab yuborgan qo'shinni ham qaytarib olib, shundan so'ng uni ham Mallaxonga qarshi yo'llaydi-da, birgalikda Toshkentga yurish qilib, Mahmud Hojining Tarixi Turkiston asarida keltirilishi, Toshkentni qamal qilib egallashga muvaffaq bo'ladi. Mallaxon esa u yerdan qochib chiqishga, Toshkentdan qochib chiqishga majbur bo'ladi. Shundan so'ng Qo'qonga qaytadi. Abdug'ofur Bek masalasini hal qilib, shundan keyingina Rossiyaga, Podsho Rossiyasi, ya'ni Rossiya imperiyasiga qarshi qo'shin yuboradi. Lekin xabarlar bor, ya'ni tarixiy manbalarda keltiriladiki, bu yurish muvaffaqiyatsizlik bilan yakunlanadi. Ya'ni Oq masjidni keyingi amalga oshirgan, egallashni amalga oshirgan yurish muvaffaqiyatsizlik bilan tugaydi. Eng oxirida shunga e'tibor qaratiladi. Rahmat. Bu jarayon ham yuqoridagiga misol bo'ladi. Yuqoridagi fikrlarga. Mallaxon siyosatini keyingi davrlari va Shohmurodbek davriga o'tsa ham bo'laveradi menimcha, vaqtimizga qarab taqsimlasak agar. Shu o'rinda Mallaxon siyosatining o'ziga xoslik jihati Mahmud Hojining Tarixi Turkiston asarida ham bu haqida to'xtalib o'tiladi. Mallaxon davrida Xitoyga elchilar ham yuborilar ekan. Manbalarda bu haqida ma'lumot keltirilgan. 2 marotaba elchi yuboriladi, lekin afsuski bu elchilar Xitoy ga yetib bora olmaydi. Birinchi amalga oshirilgan yurishi, mana ustozimiz ham bu haqida keyinchalik to'liqroq ya'ni ma'lumot berib o'tadi. Birinchi amalga oshirilgan elchilik Yorkentga boradi. Yorkent hokimi tomonidan qatl qilinadi. Ya'ni elchilik va u bilan borgan 27 nafar shaxs Yorkentga yetib borgandan so'ng hokim tomonidan qatl qildiriladi. Ikkinchi yurish ham o'sha yerdan qaytadi. Aytishga majburman, chunki bu o'zi ilmiy ishim mavzusi bo'lganligi uchun. Bu 27 ta kishidan iborat elchi u ikkinchi martaba boradi. Sababi birinchisida oldingi ko'rsatuvlar aytganidek, Yorkentda o'sha Qo'qon oqsoqollari yashardi. Ya'ni Qo'qon xoni tomonidan yuborilgan oqsoqollar o'sha Yorkentda yashardi, ma'lum bu. O'sha yerda majlisda o'zaro tortishuv bahs ketadi, ya'ni Yorkent hokimi Afridun degan manjur bo'ladi bu odam. O'sha jarayonda Qo'qon savdogari Abdulla Bekni tarafini olayotgan paytida unga qarshilik ko'rsatiladi va o'ldirib qo'yiladi. Qo'qon elchisi oqsoqol elchisini o'ldirib qo'yadi. Oqibatda oqsoqol de qamoqqa jo'natadi va Mallaxon tomonidan 27 kishidan iborat elchi kelib talab qiladi. Qo'qonni elchisini nima uchun o'ldirding? Va imperatorga bu narsa yetkazilgandan keyin imperator Yorkentda hokim Afridunni oladi, unvondan olib tashlaydi-da, uni Xotanga hokim qilib qo'yadi-da, Xotanning hokimi Ustanbekni Yorkentga hokim qilib qo'yadi. Va Mallabek shunday qattiq siyosat o'tkazadiki, bu yerda Mallaxon nima uchun deydi, elchini o'ldirding, shuni to'lovini yo tavonini to'lab berasan deydi. Va oqibatda o'sha Mallaxon davrida o'sha 1 yillik tavonini, ya'ni boch xirojni yig'ib beradi va Mallaxon nomidan zarb qilingan tangalar hisobida o'sha Qo'qon savdogarlariga juda katta amaliy yordam bo'ladi bu masala. Rahmat. Murodbek davriga o'tsak. Ruxshanjonda qo'shimcha bor ekan, rahmat. Hozir mana biz Shohmurod
Mallaxonni o'ldirilishiga e'tibor beradigan bo'lsak, endi bu paytda Xudoyorxon qayerda edi? Boya aytishib o'tdi, Xudoyorxon taxtdan ayrilgach, Buxorodan bu oldingi shahzodalar taqdiri Xudoyorxonda ham takrorlandi. Yana siyosiy boshpana izlab Buxoroga bordi. Buxoroda bu paytda Nasrullo vafot etgan, hokimiyatga Muzaffar kelgan. Muzaffar Xudoyorxonni yaxshi kutib oldi. Va albatta keyingi jarayonlarda Muzaffarni ham asosiy maqsadlardan bittasi Qo'qonni o'ziga tobe qilish va Xudoyorxon yordamida yana uni boshqarish edi. Shunday bir siyosiy vaziyat tug'ildiki, Xudoyor Mallabekni Mallaxonni o'lganligi haqida Xudoyorxon ham xabar topdi. Hokimiyatga yangi kelgan Shohmuratxon hali yosh. Mallaxonni suiqasd natijasida Mallaxon suiqasd natijasida vafot etgan. Chunki Mallaxon mana hozir hammamiz bu haqida aytib o'tyapmiz. Mallaxon qattiq qo'l siyosatchi edi. Nima uchun qattiq qo'llik qildi? Chunki Xudoyorxonni boshqaruvidan u qoni qolmadi. Chunki tashqi xavfni birinchi navbatda Rossiya imperiyasining harakatlari kuchayib ketayotgan edi. O'sha harakatni oldini olishlik uchun ukalarimiz aytib o'tdi-ku, mana bu yerda harbiy sohani isloq qilishga kirishganligi hokimiyatga kelishi bilan, xonlikni egallashi bilan harbiy sohani isloq qilish masalasi bu o'sha tashqi kuchga nisbatan qaratilgan ish edi. Va bu qattiq qo'lligi bir qancha harbiy sarkardalarga ma'qul kelmadi. O'zi aslida Mallaxonda hokimiyatga kelishidan ham o'zi Xudoyorxonda yuritgan siyosatidan norozi bo'lgan sarkardalar davlat amaldorlarini ko'magi bilan Mallaxon hokimiyatga keldi. Ya'ni bular haqida biz bu shaxslar haqida ham aytib o'tishimiz mumkin. Ya'ni Shodmon Xo'ja va Ali Qulamir lashkarlarini faoliyati bilan Mallaxon hokimiyatni egalladi. Lekin bu qattiq qo'lligi keyinchalik Mallaxonni o'ziga nisbatan boshqa sarkardalar tomonidan suiqasd uyushtirilishiga ham olib keldi deb aytamiz. Bu manbalarda aniq ko'rsatiladi. Undan keyin hokimiyatga Shohmuratxon kelgan bo'lsa-da, hokim Shohmuratxonda hokimiyatda u qadar uzoq davom etmadi. Shohmuratxon shajaraviy jihatdan kimga bog'lanardi? Shohmuratxon ham minglar sulolasini vakili hisoblangan. Xon nimani? Abdurahmonbek, ya'ni Samsoxonning o'g'li. Samsoxonning o'g'li bo'lgan Shohmurat. Shohmurat. Shohmuratxon haqida men tarixiy Aziziyni asarini qo'lyozmasida Shohmuratxonda bitta yorlig'i ham bor. Do'stimiz O'ktam Sultonov ham bu bo'yicha nima qilgan, maqola yozgan. O'sha yerda ham Shoh Amir Shohmuratning hukmronlik yillari va hamda o'sha yorliqlar haqida juda zo'r ma'lumotlar bergan. Hatto tanga zarb qilinganlik haqida ham ma'lumot berilgan. O'zi kam bo'lgan kam bo'lsa ham hukmronligi, lekin o'sha hukmronligi davrida yorliqlarni chiqarganligi, o'sha endi bu yorliqlar o'sha mansabga tayinlash to'g'risida albatta bu tabiiy hokimiyatga kelgan kunini birinchi kundan boshlab mansabga o'zini tarafdorlarini tayinlaydi va albatta yorliqlar chiqarilishi tabiiy. Endi lekin albatta Shohmuratxonni hokimiyati uzoqqa bormagandan keyin Xudoyorxon Buxorodan 1862 yilda yana Amir Muzaffarni ko'magi bilan keladi. Bundan tashqari yana boshqa nimalar bor. Qanoat shoh otalig'i bor. Qanoat shoh otalig'ini yordami bilan yana Qo'qon taxtiga Xudoyorxon kelishga imkon qiladi, harakat qiladi. Lekin bu Xudoyorxonni ikkinchi marta taxtiga chiqishi ham uzoqqa bormaydi. Sababi Xudoyorxonni taxtdan ketishiga va Mallaxonni taxtga o'tirishiga sababchi bo'lgan sarkardalar bor edi. Ya'ni bu sarkardalar Shodmon Xo'ja mingboshi va Ali Qulamir lashkar. Ya'ni bu ikki sarkarda Xudoyorxonni taxtga o'tirishini hech qachon xohlashmagan. Chunki agar Xudoyorxonni hokimiyati yana mustahkamlanadigan bo'lsa, ularni hayot ham xavf ostidaligini bular o'zlari yaxshi bilgan. Shuning uchun ham o'zaro kelishgan holda Ali Qulamir lashkar, Shodmon Xo'ja mingboshi
ve bir kança sarkardalar Marg'ilon hokimligini o'sha qarorgohi bo'lgan Yormozor qarorgohida kelishuv qilishadi-da Mallaxonni o'g'li Sulton Saidxonni taxtga o'tkazish, taxtga chiqarish masalasini o'rtaga qo'yishadi va 1863-yilda Sulton Saidxonni o'sha bir necha yuqori lavozimdagi amaldorlar taxtga chiqarishga intilishadi, harakat qilishadi va buni amalga ham oshirishadi. Va aynan mana shu kelishuv vaqtida butun garchi Sulton Saidxon yosh bo'lib xon sifatida taxtga ko'tarilsa-da, davlat ishlarini Aliqulli Amirlashkar tomonidan bajarilishligi o'rtada kelishiladi. Va o'sha joyini o'zida Marg'ilonda Aliqulli Amirlashkarga Amirul Umaro unvoni beriladi. Va shundan boshlab Aliqulli Amirlashkarni butun nafaqat amirlashkar, ya'ni lashkar bosh sifatida, hattoki o'sha bosh vazir sifatida, bundan tashqari butun amirlarni amirlarning amiri sifatida ham Amirul Umaro unvoni unga berilishligi, demak to'liq hokimiyatni Aliqulli Amirlashkar tomonidan boshqarilishligiga imkoniyat beradi bu jarayon. Demak bu Xudoyorxonni ikkinchi marta Buxoroga qaytib ketishiga sabab bo'ladi bu voqealar. Shundan boshlab 1863-yildan to 1865-yilgacha Sulton Saidxon garchi xon bo'lsa-da, hokimiyat deyarli to'liq Aliqulli Amirlashkar tomonidan boshqariladi. Hattoki maktublar bor yoki bo'lmasa yorliqlar bor. Ya'ni o'sha mansabga tayinlanishga doir bo'lgan yorliqlarda bu davrga qadar kuzatilmagan holatlarni ko'rish mumkin-da. Hukmdorni muhridan tashqari Aliqulli Amirlashkarda nomi va muhrlari ham bosilishligi holati yuzaga keladi. Yoki bo'lmasa, hattoki diplomatik maktublarda boshqa mamlakatlarga yuborilgan diplomatik maktublarda aynan Aliqulli Amirlashkar nomidan maktublar yuborilganligi deyarli to'liq hokimiyatni Aliqulli tomonidan boshqarilganligini isbotlab beradi, ko'rsatib beradi. Marhamat, qo'shimchalar bo'lsa. To'g'ri aytdi do'stimiz Shahzodxon bu yerda Sulton Saidxonni Aliqulli Amirlashkarni hokimiyat tepasiga kelishda birinchi navbatda Shodmonxo'ja sababchi bo'lgan. Hamma biladi bu yerdagilar, chunki Xudoyorxon tarafida turgan paytidayoq u shu fitnani uyushtirishga harakat qilgan va doimiy tarzda aloqa o'rnatib turgan bu jarayon. Va o'sha Shodmonxo'ja keyinchalik Xudoyorxonni o'sha yengilib Buxoroga qaytib ketishiga sababchi shu kishi bo'ladi va oqibatda hokimiyat tepasiga kelgan Sulton Saidxon, ya'ni Aliqulli Amirlashkar hatto Toshkentni o'sha bosib olish jarayonida ham, ya'ni Toshkentga kelish jarayonida ham Shodmonxo'ja o'zini o'sha Qanot shoh bilan birgalikda maslahatlarni berib kelgan. Endi bu yerda bitta narsa hisobga olish kerak. Aliqulli Amirlashkar 1864-yilda nimaga Shayx Turkistondan elchi keladi. Aliqulli Amirlashkarni huzuriga keladi. Birinchi Sulton Saidxonning nomiga emas, faqat Aliqulli Amirlashkar. Bu Xitoy manbalarida ham Aliqulli Amirlashkar nomi kelyapti. Demak, bundan ko'rinadiki, Aliqulli Amirlashkarni hozir do'stimiz aytgandek, hokimiyat tepasida yuqoriligida bildiradi. Muhammad Yoqubbek ismli sarkardamiz bor edi, bu o'sha Piskentlik va o'sha Aliqulli Amirlashkar uni harbiy sarkardasi mahoratli ekanligini bilgandan so'ng o'zini yoniga olib keladi. U birgalikda Ballaxon hukmronlik paytida, xonlik paytida birgalik do'st tutinishgan va doim birga yurishgan va o'sha uni harbiy mahoratini ko'rgandan so'ng u harbiylarni tayyorlash bo'yicha xuddi shunga topshiradi, ya'ni Muhammad Yoqubbekka. Keyinchalik esa 1864-yilda
o'sha Sharq Turkistondan kelgan xatda, ya'ni Yorken xonligi avlodlar bo'lgan xo'jalarni bizga yuboring, biz Qing imperiyasiga qarshi qo'zg'olon ko'tardik, xon taxtiga ularni o'tkazamiz degan maktub keladi. Va mana shu maktub Tarix Xotan asarida ham keltiriladi, Muso Sayramiyni Tarix Hamidiya asarida ham keltiriladi va Aliqulu Amirlashgan shu o'ylab turib, shu Buzuk Xo'ja, Jahongir Xo'janing o'g'li Buzuk Xo'jani ga yoniga mana Muhammad Yoqubbekni qo'shib Qashqarga jo'natadi. Bu jarayonda endi yana fikrlar bo'lsa kerak, Aliqulu Amirlashgan ayni Sultan Said Xon. Hozir jarayonda shu narsa ma'lum bo'lmoqdaki, har doim xonning atrofida shu harbiy sarkardalarning mavqei juda baland bo'lgan va ular tomonidan siyosat juda faol yuritilgan. Malikalarga keladigan bo'lsa-chi, minglar sulolasidagi malikalar ham siyosatda faol bo'lganmi yoki yo'qmi? Marhamat. Qo'qon xonligi malikalari haqida gapiradigan bo'lsak, odatda Qo'qon xonligidagi malikalarni siyosiy jarayonlarda faol ishtirok etganligi ko'zga unchalik tashlanmaydi. Ularni bir faoliyatini qisqagina bir to'xtaladigan bo'lsak, dastlabki malika sifatida biz e'tirof etishimiz mumkin Shohruxbekning rafiqasi Tojinison. Xudoyorxonzodani Anjumatu Tavar asarida faqatgina uni nomi tilga olinadi xolos. Boshqa asarlarda ham uni qilgan faoliyatlari, ishlari haqidagi deyarli ma'lumotlar yo'q. Nisbatan ko'proq ma'lumotlar uchraydigan malikalardan biri bu Mingoyim edi. Mingoyim bu Qo'qon xoni Norbutabining rafiqasi, ya'ni Olimxon, Umarxonlarning onasi hisoblanadi. Ya'ni Mingoyim tomonidan Qo'qonda o'ziga berilgan mahr hisobidan katta bir madrasa qurdirilganligini va bu madrasa mana shu Mingoyim tashabbusi bilan qurilganligi uchun Mingoyim madrasasi deb atalganligini bilishimiz mumkin. Keyingi malikalardan mana Mingoyimni kelini, ya'ni Umarxonning rafiqasi Moxloroyim Nodira. Uni faoliyat haqida o'tgangi ko'rsatuvlarimizda ozmi ko'pmi ma'lumotlar berib o'tdik. Mana o'tgangi ko'rsatuvda yana aytdikki, Moxloroyim Nodirani o'g'li Muhammad Alixon taxtga o'tirgan paytda 14 yoshli bo'lganligi sababli yosh bo'lganligi uchun davlatni boshqarishda qaysidir ma'noda unga yordam, ko'mak berganligini bilamiz. Keyingi malikalardan bir ko'zga tashlanadigan yana bir malika bu Sheraliixon rafiqasi Xudoyorxonning onasi Yorqinoyim edi. Yorqinoyimni Qo'qonga kelishi shunday bir jarayon manbada shunday bir ko'rsatiladiki, Sheraliixon Qo'qon hokimiyatini egallagach o'zini farzandlarini Talasdan olib keltiradi va Yorqinoyim ham farzandlar bilan birgalikda xon ordasiga kelib o'rnashadi va mana shu yerda Qo'qonda faoliyatini boshlaydi. Adabiyotshunos olim Sharif Yusupov Yorqinoyim haqida quyidagicha bir ma'lumot beradi. Yorqinoyim garchi Qo'qonga kelib deydi, mana shunda muhtasham saroyda yashayotgan bo'lsa-da, unda ko'chmanchilarga xos bo'lgan xususiyat uni tark etmadi-da, o'g'li Xudoyorxonga iltimos qildiki, saroyda bir qirg'izlarni o'tovini barpo etib berishini va Xudoyorxon o'zini onasini bu iltimosini amalga oshirib, ana shu saroyda bir qirg'izlarni o'tovini qurib berganligini, Yorqinoyim vaqti-vaqti bilan ana shu o'tovda istiqomat qilganligi haqidagi ma'lumotlar uchraydi. Xulosa qilib aytganimizda, siyosiy jarayonlarda unchalik faol bo'lmagan, faqatgina madaniy, ijtimoiy jarayonlarda malikalarning faolligi ko'zga tashlanadi. Xususan bu madrasalarda nomidan bilishimiz mumkin buni. Rahmat, qo'shimchalar bo'lsa alga. Malikalar haqida yaxshi mana Ravshanjon o'zi yaxshi ma'lumotlarni berishdi. Endi biz umuman siyosiy jarayonda ishtirok etgan malikalardan Nodira begimdan boshqasi haqida ma'lumotlarda deyarli umuman manbalardan Nodira begim haqida ham siyosiy jarayonga faol ishtirok etdi yoki ishtirok etganligi haqida deyarli ma'lumotlar mavjud emas. Demak, ko'proq o'zi siyosatni, davlat yuritishni Qo'qon xonligida asosan erkaklar boshqargan. Ya'ni sarkardalar deymizmi, amaldorlar deymizmi. Endi bu siz boshida shu malikalar haqida savolingizdan oldin sarkardalar haqida aytdingiz. Sarkardalarning nufuzi nima uchun? Sarkardalarning o'zi nufuzini ortishining sababi ham ularni siyosiy hokimiyatdagi harakatlarini asosiy sababi yana qaytarib aytamiz, mamlakat hududiga bo'lgan Rossiya imperiyasini bosqini yoki bo'lmasa Rossiya imperiyasining harbiy harakatlari. Sherali bir fikrni aytib o'tdi Shodmonxo'ja Mingbosh haqida. Shodmonxo'ja Mingboshi bu
aynan nima uchun Sultan Saidxonda hokimiyatga kelishiga Ali Qulamir lashkar bilan harakat qilishdi. Xudoyorxonga nisbatan aynan bularda Chodmonxo'ja ming boshida ham, Ali Qulamir lashkarda ham o'sha Rossiya imperiyasini harakatiga qarshi bo'lgan ularda nima bor edi? O'zlarida kuch bor edi, xohish bor edi. Shuning uchun ham Sultan Saidxonda ular taxtga olib kelib turib, harbiy sohani, mamlakatni, harbiy tizimini himoya qilishga, ya'ni mamlakatni himoya qilishga ular bel bog'lagan edi. Shuning uchun ba'zi Xudoyorxonni tarafidan turib yozilgan manbalardan Shodmonxo'ja mingboshi yoki Ali Qulamir lashkariga nisbatan salbiy fikrlar, mulohazalar mavjud. Rahmat. Hozir bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Umuman olganda bugungi suhbatimizda menimcha belgilangan davrigacha va belgilangan ko'zlangan narsadan ham yaxshiroq ma'lumotlarni olishga harakat qildik. Tashriflaringiz, mavzuni yoritib berishdagi yordamlaringiz uchun barchangizga minnatdorchilik bildiramiz. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Bugungi mavzumuzni studiyamizga tashrif buyurgan mutaxassislar o'zlari o'qigan, o'rgangan manbalar asosida ochib berishga harakat qilishdi. Agar sizlarda ham O'zbekiston tarixiga oid yangi ma'lumotlar bo'lsa, hamkorlik qilishga tayyormiz. So'nggi xon zamonlar haqida turfa xil talqinlar, turli xil fikrlar mavjud. Bizning maqsadimiz esa ana shunday haqiqatga yaqin bo'lgan talqinlarni jonlantirishdir. Zero tarixiy savol ko'rsatuvi tarixiy haqiqatlar jarchisi. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.